وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Secde suresinin 22. ayeti de Allah aytadı: İnna minel mujrimina muntaqimun. Albatta biz cinayetçilerden intikam oluvchidirmiz. Ve Ali İmran suresinin 4. ayeti de Vallahu azizun zu intiqam. Ve Allah aziz intikam egesidir dedi. Ve Hicr suresinin 79. ayeti de Fentaqamna minhum. Bas biz ulardan intikam aldık dedi. Bugün 26 oktyabr 2023 yıl Esma-ül Husna silsilesinden 71. ders Allah'ın Muntakim ismi Zuntikam sıfatı hakkında o'rganamiz inşallah. Bu lügat Uzbek dilinde tanış. İntikam alış degan gapni ko'p eshitamiz. Fakat imtihonni bir qism, intikamni bir qismi. Ya'ni qasos degan ma'nosigina bizda ishlatilgan. Aslida arab tilida intiqom qasosgina degani emas. Qasos intiqomni eng oxirgi bosqichi. Bundan avval boshqa narsalar bo'ladi. Arab tilida intiqom so'zi naqama so'zidan kelib chiqqan. Uning ma'nosi biror narsadan qattiq nafratlanish degani. Yomon ko'rish. Keyin uni yomon ko'rishni ko'nglida tugib, kek saqlab yurish. Uzoq vaqt. Keyin oxiri ana shunda fursati bo'lganda chiqarish alamini. Keyin xumoridan chiqib bo'shanish, mazza qilish. Ana shu ma'nolar bor. Shuning uchun aytdik, qasos bu intiqomni eng oxirida bo'ladigan narsa. Intiqom asli uzoq vaqt avvaldan birovni yomon ko'rib, ko'nglida unga nisbatan kek saqlab yurish degani. Keyin qasosni ham olganda juda qattiq qasos olish. Chunki uzoq vaqt yig'ilib oxiri portlaydi-ku. Yomon bo'ladi keyin oxiri. Ana shuning uchun shunchaki qasos emas, juda yomon qasos olish degan ma'nosi bor. Naqama so'zi mana shundan kelib chiqqan, intiqom keyin shundan kelib chiqqan. Mana shu lug'atda tushunishim bir misol, mana ashobul uhdud o'tgan tarixda. Ular mu'minlarni tiriklayin yoqib yuborgan. Yana ayollar, bolalarni yoqqan. Uyani yoqish jarayonida ularni ustida turib mazza qilib tomosha qilib o'tirgan. Xumoridan chiqib. Endi bir inson bir insonni shunaqa darajada qilish uchun ozgina qalbida unga nisbatan shafqat bo'lmasligi uchun yana ayol bolalar bu odamlar bularga nimadir qilgan bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Nima uchun bunchalik kek saqlab yurib, keyin shu darajada xumoridan chiqib tiriklagan ayol bolalarni yoqib mazza qilib tomosha qilib o'tirgan ular? Nimani evaziga bunaqanga intiqom olgan ulardan? Ana shuning uchun Alloh azza va jalla o'sha ashobul uhdud haqida aytadiki: "Va ma naqumu minhum illa yu'minu billahil azizil hamid." Ular ashobul uhdud bu mu'minlardan intiqom olganining sababi nima edi? Ular azizul hamid Allohga iymon keltirganlari uchun xolos. Nima uchun mashhida Alloh intiqom degan so'zni ishlatyapti? Naqomu degan. Chunki bular haqiqatan intiqom tarzida qildi-da bu ishni. Bir inson bir odam, ya'ni o'zining dushmanidan hech qasos olishga imkoni bo'lmay yuradi, keyin fursat bo'lganda bitta qilib yorilib chiqaradi, yomon qiladi keyin. Ular ham shunaqa qilyapti-da, bular nima qildi senga, sen bularga bu darajada yorilasan? Alamingdan chiqib, xumoringdan chiqadigan darajada azob berasan? O'zimiz aytadiki, arpani xom o'rganmiz deydi. Ana shuning uchun shu kalimani ishlatgan. Shunga o'xshash yana. Firavn sehrgarlar qissasida. Ular firavnni o'zini buyrug'i bilan kelgan, firavnni xizmatchisi bo'lgan. Ular iymon keltirgandan keyin firavn ularga qarab la uqatti anna aydiyakum va arjulakum min xilaf va la usallibannakum fi judu'in nakhl.
Kullarin ayaklarını tizkereden çobaman ve hemen hurmanın payasını osaman deyin. Hazır gene bunlar da başını silip oturuyordu Firavun. Sizler ya yaşlı adam, sizler zor, sizler galip, sizler hazır sizler yüz seylemin yakın bula sizler de oturuyken joyda. Şimdi şu derecede marazı çıkıp gitti yapıyorlar ki karayın. Kul ayağını tizkereden kesip osaman deyipti. Şimdi onlar da bir sözünü Allah etken وَمَا تَنْقِمُ مِنَّا Neme için bizden münçelik intikam alayıp sen? اِلَّا اَنْ آمَنَّ بِآيَاتِ رَبِّنَا لَمَّ جَاءَتْنَا Mager şu Rabbimizin ayetleri bizge kilgende iman kilitirgenimiz için mi? Yani biz senge neme kigenimiz şüphet geçe? Şüphet geçe sen bizge bir kek saklap yürgendik. Kuttaki uzak vakitten beri sen bilen biz düşmendik. Şimdi bir fırsatı bu kalgende intikam alıyotken indik. Bizge buna hangi derecede ceza verip sen? Hazır günde biz seni yakınımız bulan bizdip oturgendik, yakınıyı bulan bizdip. Seni yakınıyı kılaman diyendik. Her peyni hamurduk mi seni biz? Bu derecede bizden intikam olasan, değişken. Yani intikam bir urun yok ki bir yerde. Degen manan işletişken. Yani çünkü yok şaş. Münafıklar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den alem gidip bir uğrardı. Müslümanlar gibi küp bir uğruşardı. Sadaka gibi büyürse bundan hem cahli çıkı uğrardı. Ana şunda Allah etti ki: "Vema naqamu illa an aghnahumullah ve rasuluhu min fadli." Ular nimaga bunchalik intiqom qiladi mu'minlarga? Nafrat qiladi. Alloh va rasuli ularni o'z fazlidan boy qilib qo'yganiganmi deydi. Ya'ni munofiqlarga savol berilyaptiki, "Nima uchun bunchalik kek saqlaysan mu'minga? Kambag'al bo'lib yuruvding. Alloh rasuli seni o'z fazlidan boy qilib qo'ydi." Ya'ni Madinaga Rasululloh kelgandan keyin qancha g'animatlar bo'ldi kofirlardan. Tijoratlar rivojlandi. Muhojirlar kelib shu bilan yangi-yangi ishlar, xalq ko'payib, mehnatlar paydo bo'ldi. Boyidi musulmonlar ozmoz. Shunga shuncha qilasam, boshqa nimaga bunchalik alaming bor musulmonlardan? Arpaingni xom urganmi musulmonlar seni? Bu hamma din dushmanlariga aytiladigan gap. Hozirgi din dushmanlariga ham. Ular islomga shunday zahrini sochadi, xuddiki islom yillar mobaynida ularni arpasini xom urib yurgandek. Nima qildi senga islom? O'sha islomni ortidan izzat bilan yuribsan-ku. Ota-bobolaring bilan faxrlanib. Shunga shunchalik intiqom olasanmi deyiladi. Yana bir misol shunga. Ahli kitoblarda ham bilamiz, doim biz bilan ular sichqon mushuk o'yinida. Qachon bo'lsa qo'yma-qachoq o'ynab yuramiz ular bilan. Ular bizni quvgan, biz ularni quvgan. Tinch qo'ymaydi. Yahudiysi ham, nasroniysi ham musulmonlarni tinch qo'ymaydi. Ana shuning uchun Alloh aytganki, "Qul ya ahlul kitob, hal tanqimuna minna illa an amanna billahi va ma unzila ilayna va ma unzila min qabl va an aktharukum fasiqun." Ayting ey ahli kitoblar, sizlar nimaga bizdan bunchalik intiqom olasizlar? Allohga va o'zimizga nozil qilingan narsaga va o'zimizdan avval nozil qilingan narsalarga iymon keltirganimiz uchunmi? Sizlarni ko'pchiligingiz fosiqligingiz uchunmi? Nima uchun bizni bunchalik yomon ko'rasizlar? Ilohimiz bittalik ekanmi? Kitoblarga iymon keltirganmiz biz ham, sizlar ham iymon keltirgansizlar. Shunga shuncha intiqom olish kerakmi? Payg'ambarlarga biz ham iymon keltirganmiz. Shunga shuncha intiqom olish kerakmi? Yoki ko'pchiligingiz fosiqligingiz uchun, bu ummat esa ko'pchiligi iymon keltirganligi uchun, ya'ni ummat Muhammad sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirganlar nazat deyapman. Shunga alamlilar kelyaptimi? Rasulullohning ummati sizlarning ummatingizdan ko'pligi uchun. Nimadan bunchalik intiqom? Tarixni qarang, salibiylar qanaqangi intiqom bilan yashagan musulmonlarga nisbatan. Yahudiylar ham xuddi shunday. Nima sababdan bunchalik alam tugib yurasizlar ichingizda? Degan ma'noda ana shu intiqom naqoma lug'ati keltirilgan. Maqsad bu oyatlarni keltirishimizdan naqoma lug'ati asli nimada ishlatilishini tushuntiryapmiz. Bir insonga nisbatan bir inson juda ko'nglida gina tugib yurishi degani, keyin fursat kelganda shuni oshirib, toshirib, yorib chiqarib olishi degani. Endi bu insonning haqqida. Alloh azza va jalla gina tugib yurmaydi hech kimga nisbatan. Va ikkinchidan keyin xumoridan chiqish degan narsani Allohga ishlatilmaydi. Ammo Alloh azza va jallaning haqqida intiqom degan sifat keladi. U nima ma'noda? Zulmni ko'tarish va adolatni qaror toptirish degani. Va hammaga haqqini olib berish degan ma'noda intiqom so'zi sifatida ishlatiladi. Va g'azab qilish ma'nosida albatta. G'azab qilish o'sha intiqomni boshlanishi bo'ladi. Oxiri halokat bilan tugaydi intiqom. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, mana shu.
g'azab bilan boshlanadi. Keyin vaqt kelganda falokat bilan tugaydi. Ana shu Allohning intiqomi degani. Mana shundan ko'rib turibmizki, bu ism haybat ismlaridan, xavf ismlaridan. Allohning ismlarini ikkiga bo'lamiz dedik. Birinchisi muhabbat paydo qiladigan, insonning qalbida umid paydo qiladigan ismlar, Rahman, Rahim ismlari. İkincisi qo'rquv va haybat paydo qiladigan ismlar. Mana bu ham hozir shu ikkinchisi jumlasidan qo'rquv va haybat paydo qiladi insonning qalbida. Aslida bu muntaqim ismi Alloh azza jallaning asmoil husnasiga qo'shiladimi? Yoki Alloh haqidagi xabar tarzidagi ismlaridanmi? Bu ulamolar o'rtasida ixtiloflik. Masalan Ibn Hajar, Ibn al-Vazir rahimahulloh asmoil husnadan deganlar. Va ko'pchilikka mashhur bo'lgan 99 Allohning ismi sanog'i bor-ku, shunchidan shu ismlar safida keltiriladi muntaqimni. Ammo bu Qur'onda ochiq muntaqim degan Allohga ishlatilmagan. Ishlatilgan o'rinlarni hozir o'tamiz. Shunchidan boshqa bir ulamolar buni Allohning asmoil husnasiga kirmaydi deyishgan. Birinchidan shu Qur'on sunnatda ochiq kelmaganligidan. Ikkinchidan asmoil husna o'z nomidan husna deyishadi. Ya'ni u eng go'zal ma'nolarni o'z ichiga olish kerak. Intiqomda aytdik, ba'zi o'rinlarda go'zal bo'lsa-da intiqom olish. Lekin asl lug'atda qaraganda intiqom go'zallik emas. Gina tugib yurish dedik lug'atda uni ma'nosi. Alamzadalik dedik ma'nosi. Bu husna ma'no emas-da bu, ya'ni o'ta go'zal ma'no emas bu. Ana shuning uchun ham Allohning ismi emas bu, ya'ni qaysi darajada? Asmoul husna emas. Allohga ism tarzida aytiladi xabar qilganda Alloh taolo haqida. Alloh intiqom oladi deb aytilaveradi. Alloh muntaqim zot deyilaveradi. Lekin asmoul husna tarzida sanoqqa qo'shilmaydi degan ba'zi ulamolar. Demak, ixtilof bor. Biz o'sha asmoul husnaga qo'shgan ulamolar so'ziga ko'ra gapiryapmiz. Va qo'shmaganlarning taqdirida al muhim Allohning shu intiqom olish sifati bor. Alloh haqida xabar qilganda muntaqim deb gapirsangiz bo'ladi. O'sha ma'nodan bu ismni o'rganyapmiz. Endi ulamolar ta'riflariga qaraymiz. Xattobiy rahimahulloh aytadilar, muntaqim u uqubatda mubolag'a qilvoradigan zot degan. Xohlagan kishisiga oshirib jazo beradi. Masalan, Alloh azza va jalla aytadi Qur'onda Firavunlar haqida. Falamma asafuna intaqamna minhum fa'raqnahum ajma'in. Ular bizni o'ta g'azabimizni chiqarib yuborgach, ulardan intiqom oldikda hammalarini g'arq qilib yubordik deydi. Shunday aytib bering, intiqomdan avval nima so'zni ishlatyapti? Asafuna. O'ta qattiq g'azabimizni chiqarib yuborgandan keyin intiqom oldik deydi. Bu yomon ko'rish, norozilik darajasiga borgandan keyin degani. Intiqom oladi Alloh taolo deganlar. Demak, Xattobiyning ta'riflaridan chiqyaptiki, intiqom shunchaki qasos olish emas ekan. O'ta kuchlik qasos olish ekan. Xohlagan kishiga Alloh shunday jazo berib qo'yar ekan. Kimga bunday jazo berar ekan? O'ta qattiq g'azabini qo'zg'atib olganga. O'ta qattiq jazo berib yuboradi. Keyin mana Firavunda shuni ta'sir ko'ringanligini aytdilar. Ular qattiq Allohning g'azabini qo'zg'atib yubordi. Bir emas, ikki emas, uch emas. O'nlab yil mobaynida ularni ogohlantirgan Alloh taolo. Musa alayhissalom orqali. Va shu o'nlab yil ularga Alloh zulmiga qo'yib qo'ygan. Tavba qilishlariga fursat bergan. Ular to'xtaydimadi. Masxara qilaverdi Musa alayhissalomni. O'zlaricha bitta mo'jiza kelgandan keyin bo'ldi, shuni to'xtat, iymon keltiramiz derdi-da, ketgandan keyin yana vojirligi, zolimligini boshlardi. Firavun o'ylaganki, qani oxiri qayerga boradi buni mo'jizalari? Hamma mo'jizasini tugatadi ana shunaqa qilib, keyin hech qanaqa mo'jiza ko'rsatib qolmay qoladi meni oldimda deb istinzaf deyiladi arab tilida, bilmi? Musa alayhissalomni bor qudratlarini tugatmoqchi bo'lgan ahmoq. Hamma mo'jizani talab qilaversam, qilaversam bir kun tugaydi mo'jizalari, keyin hech narsa qilolmay qoladi meni oldimda deb o'ylagan. Nima bo'ldi oxiri? Alloh aytayaptiki, ana shunday qattiq g'azabimizni qo'zg'atib olgandan keyin bundan intiqom oldik deyapti. Zajjaj rahimahulloh aytadilar. Muntaqim norozi bo'lib yomon ko'rish degani. Ana shunda Allohni muntaqim deyiladi. Alloh yomon ko'radi, norozi bo'ladi. Shu eng qattiq darajasi intiqom deyiladi deganlar. Demak, Zajjojni bu ta'riflaridan ko'ramizki, Qur'onda masalan Alloh kariha, Alloh yoqtirmaydi shu ishni. Sahito, norozi shu ishdan Alloh degan so'zlar ham ana shu intiqom ma'nosiga dalolat qilib turadi.
Qur'on o'qiganingizda shu joylarga kelsa, o'sha yerda Allohning intiqomi haqida gapirilayotganligini tushuning. O'sha intiqomining boshlanishi shundan boshlanadi. Yomon ko'radi, norozi bo'ladi, keyin qattiq yomon ko'rib norozi bo'ladi-da, oxiri intiqom oladi. G'azzali rahmatulloh aytganlar. Muntaqim shunday zotki, haddidan oshganlarning belini sindiradi. Jinoyatchilarga yaxshilab jazo beradi. Tog'utlarga iqobini shiddatli qiladi. Va albatta bu uzr qoyim qilgan, ogohlantirgandan keyin bo'ladi. Va muhlat berib qo'yib, imkoni bo'lganda keyin beradi. Bu tezda intiqomdan qattiqroq bo'ladi. Chunki agar intiqom, jazo tezda berilsa, jinoyatchi jinoyat ma'siyatiga chuqur ketolmay qolgan bo'ladi. U jinoyat ma'siyatiga chuqur ketmagandan keyin g'oyatda uqubatga haqli bo'lmagan bo'ladi. Ana shuning uchun Alloh bir jinoyatchini jinoyatda chuqur ketishiga, ma'siyatda haddan oshishiga qo'yib beradi. Nima uchun? Unga g'oyatda intiqom berilishligi uchun. Deganlar. G'azzali ta'riflardan ajoyib ma'noda chiqadi endi qarang. Haddan oshganlarni belini sindiradi deydi. Jinoyatchilarga jazo beradi, yaxshilab va tog'utlarga iqob beradi. Bu ham shu jazo degani. Bu ogohlantirib uzr bergandan keyin bo'ladi. Ya'ni to'satdan shunday ogohlantirmasdan emas va muhlat berib qo'ygandan keyin bo'ladi debdilar. Ya'ni bitta odam bir jinoyat qilgan zahoti Alloh intiqom olib qo'yavermaydi undan. Balki muhlat berib qo'yadi. Bu muhlat berib qo'ygani u o'sha jinoyatni keyinidan intiqom olganidan qattiqroq bo'ladi. Nima uchun desang, chunki agar jinoyat qilgan zahoti yo'q intiqom olsa, hali u jinoyatga chuqur sho'ng'imagan. Binobarin Alloh adil zot. İntiqam ham unga kuchli bo'lmasligi kerak bo'ladi. Jinoyatga chuqur sho'ng'imagandan keyin. Endi intiqom o'z nomidan aytdik, juda qattiq jazo berish kerak ekan intiqom bo'lish uchun. Uzoq vaqt yurib-yurib keyin jazo berish kerak bo'ladi. Ana shuning uchun Alloh azza va jalla jinoyatchilarga uzoq muhlat berib qo'yadi. Toki jinoyatga chuqurroq kirsin. Keyin jazo unga qattiqroq bo'lishiga loyiq bo'lsin. Bu Allohning adolatidan. Va mazlumlarga rahmatidan. Zolimlarni shu belini sindirib tashlaydigan darajadagi jazoni tayyorlab turadi unga. Halimi rahimahulloh aytadilar. Muntaqim shunday zotki, iqobda mubolag'alik qilib beradi. Albatta haqli bo'lgan miqdorda lekin deganlar. Ya'ni bu yerda yangi ma'no qo'shildi. Alloh intiqom olishi, jazoni haddan oshirib yuborishi dedik-ku, o'shanda o'ylamang, haddan oshirib yuborish deganda unga noloyiq darajada jazo berib yuborar ekan. U ana odamlarda bo'ldi u. Hech qilmagan ishiga bir iymon keltirdim deganiga tiriklagan ayollar bolalarni yo'q qilgani o'qituv sohiblari yoki Firavn sehrgarlarni bitta iymon keltirgani uchun tiriklik ularni qoyog'ini kesib osgani bu intiqom odamda bo'ladi. Ya'ni haqlik bo'lmagan darajada haddan oshiq jazo berib yuborish. Ammo Alloh azza jalla haqida deyaptilar. Haddan oshiq jazo berish degani bu haqlik bo'lmagan darajada degani emas. Insonlarni qudratida yo'q darajada bir katta qudrat bilan unga jazo berishi degan. Ammo o'sha zolim albatta unga haqli bo'lgan. Rozi rahimahulloh aytadilar. Intiqom deb nomlanish uchun bir jazo. Unda 3ta shart topilish kerak deganlar. Birinchisi yomon ko'rib yurish kerak. Qattiq norozi bo'lib yurishlik kerak deganlar. Ikkinchisi o'sha yomon ko'rish uzoq muddat davom etishi kerakda jazo berilish bir muddatdan keyin hosil bo'lish kerak. Demak, yomon ko'rgan jahoti jazo berib qo'yilsa intiqom deyilmaydi. Yomon ko'rib yurib, keyin oxiri jazo berish. Uchinchisi jazo bergandan keyin tashaffi hosil bo'lishi deganlar. Tashaffi degani xumordan chiqish, mazza qilish. Intiqom kayfini surish. Mazza qilib ana oxiri o'chimni oldim bundan. Keyin aytadilarki, rozi. Bu uchinchisi Allohning haqida ishlatilmaydi lekin. Ya'ni Allohning haqida qattiq yomon ko'rishi ishlatiladi. Intiqom olishdan avval Alloh qattiq yomon ko'radi. Va shunday ikkinchisi ham ishlatiladi Allohning haqida. Ya'ni intiqom olish uchun bir muddat qo'yib beradi dedik-ku. Oxirgi intiqom oladi. Ammo uchinchisi mazza qilish, intiqom kayfini surish va Allohning haqida bu narsa ishlatilmaydi. Chunki bu qachon hosil bo'ladi intiqom kayfini surish? Undan avval u o'sha mazlum deydi alamida yurganda hosil bo'ladi. Masalan, biz qachon intiqom kayfini suramiz? Undan avval mazlumlik alamida yurgan bo'lamiz.
Keyin intiqomga fursat kelganda uni kayfini suramiz. Ko'ryapsizmi nima uchun mana shu uchinchisi Allohning haqqiga ishlatilmaydi? Chunki bu intiqom kayfini surish uchun undan avval mazlumlik alamini his qilib yurgan bo'lish kerak. Alloh azza va jallaning haqqida bu narsa yo'q-ku. Mazlum bo'lib yurish. Uni alamida yurish. Ana shuning uchun mana shu uchinchisi ham Allohning haqqida yo'q. Ya'ni uni kayfini surish. Ana shu narsani tushunishingiz muhim juda ham. Shuni tushunmagandan ba'zi toifalar Allohning intiqom sifatini inkor qilib yuborgan. Nimaga desa, intiqom kayf surish degani, kayf surish uchun alam qilib yurgan bo'lish kerak, alam qilib yurgan. Alloh alam qilib yurmaydi-ku Allohga. Alam qilib yurgan bo'lish uchun mazlum bo'lib yurish kerak, kuchi yetmay. Degan gaplarga o'tib ketib qoladi-da inson haqidagi. Shu bilan Allohning haqida intiqomni inkor qilib yuborib, Allohning intiqom olishi shunchaki jazo berishi, intiqom bu majoziy ma'no degan gaplarga o'tib ketib qoladi. Hazrat al-jamoa aytadiki, yo'q, intiqom bor, u yuqoridagi ikkita ma'nodagi ko'ra-ko'ra bor. Ya'ni Alloh qattiq yomon ko'rib yuradi, keyin unga vaqt kelganda uzoq muddatdan keyin jazoni beradi, lekin alamda yuradi degani emas bu, bandalarda bo'ladi. Endi Qur'onda kelgan o'rinlarga qaraylik bu ism va sifatni. Qur'onda muntaqim kelmagan dedik. Ammo shu muntaqim ko'plik tarzida muntaqimun deb keladi. Intiqom oluvchidirmiz deb Alloh o'zini biz deb ko'pchilik tarzida muntaqim sifatini gapirgan. Agar ana shu birlik tarzida kelgan bo'lganda edi, inni muntaqim deb masalan. O'shanda bu ochiq ism bo'lardi. Lekin ko'plik tarzida kelgan lug'atlar Allohning asmoli husnasiga qo'shilmaydi, shuning uchun ixtilof bo'ldi unda. Endi savol tug'iladi. Qur'onda 3 marta kelgan dedik, mana shu hozir sanaymiz bularni. Nima uchun hammasida ko'plik tarzida keladi ana shu muntaqim oldi? Birlik tarzida kelmaydi. Chunki Allohning intiqom olishi ko'p narsalar orqali sodir bo'ladi. Masalan, Firavunda Allohning intiqomi nima bilan bo'ldi? Suv bilan. Ot qavmida Allohning intiqomi nima bilan bo'ldi? Chaqmoq urdi ularni. Ularga shamol keldi. Samud qavmida ham xuddi shunday qichqiriq tutdi ularni, chaqmoq urdi. Nuh qavmida nima bilan bo'ldi Allohning intiqomi? Suv bilan bo'ldi ularda. Namrudga Allohning intiqomi nima bilan bo'ldi? Bir pashsha bilan bo'ldi, burniga kirib ketib miyasini yib chiqdi. Va hokazo. Allohning intiqomi butun tabiatdagi narsalar bilan bo'ladi. Ana shu uchun bu ko'p narsa ko'ndi bular. Alloh o'zining intiqom olishini ko'plik tarzida biz intiqom oluvchimiz deb keltiradi. Aslida Alloh oladi intiqomni, lekin o'sha butun borliq orqali, ko'p narsalar orqali oladi. Shu e'tibordan ko'plik tarzida keladi. Birinchisi Sajda surasining 22-chi oyatida keladi Muntaqimun. Alloh aytadiki: "Va man azlamu mimman zukkira bi ayati robbihi thumma a'rada anha, inna minal mujrimina muntaqimun." Robbisining oyatlari eslatma berilganda so'ngra undan yuz o'girgan kishidan ham zolimroq kim bor? Albatta biz jinoyatchilardan intiqom oluvchidirmiz. Mana. Mana shu yerda Robbisining oyati eslatilgach so'ngra undan yuz o'girib ketgan odamni Alloh eng zolim odam deyapti. Ularda qanday jinoyatchilardan biz intiqom olamiz deyapti. Robbisining oyatlari eslatilinishi nima degani? Qadariy eslatilinishi bor, shar'iy eslatilinishi bor. Qadariy eslatilinish degani sizga Alloh tanbihlar jo'natadi qadardan. Boshingizga balo keladi. Suv toshqini, zilzila, halokatlar, palokatlar va hokazo. Mana shunaqa narsa orqali Alloh sizga eslatma beradi. Yig'ishtirib ol o'zingni deydi. So'ngra undan yuz o'girsangiz agar, ya'ni hech narsa bo'lmagan deb tabiiy hodisa deb ketaversangiz, Alloh aytayaptiki, eng zolim odam siz bo'lasiz shunda. Keyin siz bu zolimligingiz bilan jinoyatchiga aylanasiz. Keyin Alloh sizdan intiqom oladi. Shu yerda e'tibor bering, Alloh intiqom olishligidan avval summa aroza anha deyapti. So'ngra u oyatlardan yuz o'girgan. So'ngra uzoq muddatga dalolat qiladi. Ya'ni siz bitta yuz o'girgan zahotingiz Alloh sizdan intiqom olib qo'yavermaydi. So'ngra ya'ni uzoq vaqt ana shunaqa qilaverasiz, qilaverasiz. Oxiri keyin sizni jinoyatchi deb nomlaydi Alloh intiqom oladi. Endi savol Allohning oyatlaridan yuz o'girib ketishda qadar edi degani shar'iysi ham bo'ladi. U qanaqa bo'ladi shar'iysi? Shar'iysi sizga Allohning oyatini birov kelib aytib eslatib sizga nasihat qiladi. Alloh Qur'onda mana bunaqa degan, Allohdan qo'rqing, bu ishingizni to'xtating deydi. Mana shu shar'iy eslatma berish. Qadariy eslatma, shar'iy eslatma bo'lar ekan. Agar inson ikkalasidan ham yuz o'girib yuraversa, jinoyatchi deyiladi, keyin undan Alloh intiqom oladi. Endi savol degandim.
İslatmadan yüz o'girishda nimasi jinoyat? Buni bitta misol bilan sizga tushuntiraman. Bugun sizni politsiya to'xtatsa, masalan, post bor tasavvur qiling. Bu yerda to'xtash kerak deb qo'yibdi. O'shanga yaqinlashganingizda o'zi eslatma bergan bo'ladi sizga. 500 metrdan keyin tekshiruv post keladi. Sekinlash deydi. Agar siz tasavvur qiling, o'shandan o'tib ketsangiz, o'z birdaniga o'sha yerda yo'q, radarga tushasiz. To'g'ri, har bunda indashmaydi sizga. Lekin postga yaqinlashganingizdan keyin ham to'xtamay gazni bosib o'tib ketib qolsangiz o'sha postdan, siz o'sha yerda jinoyatchiga aylanasiz. Politsiya xodimlari hatto sizga o't ochishga haqqi bo'ladi keyin. Hatto sizni o'ldirishga ham haqqi bor to'xtamasangiz. Bitta shu o'tib ketganingizdan oq. Ko'ryapsizmi insoniyat qonunini? Siz to'xta degan joyda avvaldan ogohlantirishga qaramay o'tib ketsangiz, ana shu yerda umuman parvo qilmay yuz o'girib dimog'ingizni ko'tarib, siz shu o'tib ketgan bitta o'tib ketishingiz bilan ham jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Ehtimol qamalasiz yoki eng kamida o'sha yerda jarimaga tortilasiz, hatto o't ochib sizga o'ldirib qo'yishi ham mumkin. Bunaqa voqealarni qanchasini ko'ryapmiz ham hayotda. Askarlar chegaradan o'tib ketgan odamni o'ldirib qo'yadi, nimaga desa, ogohlantirish berdim, to'xtamadi, o'ldirdim deydi. Davlat indamaydi keyin unga, bu o'zining vazifasini qilib deydi. Ko'ryapsizmi? Ogohlantirishga to'xtamaslik jinoyat. Bu insonni chegarasida to'xtamaganda bo'lsa, inson kim bu? Inson o'ziga o'xshagan, bitta chegara tortib qo'ygan. Allohning chegaralarida ogohlantirilganda to'xtamaslik endi jinoyat bo'lmaydimi? Yana Robbimiz bizga bitta chegaradan o'tsak olib tashlayman seni demagan. Qancha chegaradan o'tib ketyapmiz? To'xta degan joyda to'xtamaymiz. Yur degan joyda yurmaymiz. Qancha qonunbuzarlik qilamiz? Alloh bittada bizni jazolab qo'ymaydi. Aytayaptiki, summa arozani. So'ngra yuz o'girib yuraveradi, yuraveradi, yuraveradi deyapti. Keyin biz uni jinoyatchi deb olmaymiz degan. Bitta qilganda emas. Ammo odamzod shunaqangi nomardki, shuncha yuz o'girib yursa ham, Allohning amrlaridan, chegaralaridan o'tib ketsa ham, jinoyatchi emasmi shu? Nima haqqing bor biz jinoyatchi deb nomlashga? O'zini huquqi, o'zi javob beradi deydi. Inson chegarasidan bitta bir to'xtamay o'tib ketganda jinoyatchi ekanda, Robbisining chegarasidan xohlasa o'tib ketaverar ekan, xohlasa to'xtar ekan, uning huquqi emish. Hech kim uni jinoyatchi deb nomlashga haqqi yo'q emish. Binamozlarni, Allohning shariatida to'xtamaydiganlar. Shaxsiy huquqi emish. Ko'rasizmi, odamzod qanaqangi nomard. Zolimman jahul degan Alloh shuning uchun zolim, johil degan odamzod. O'ziga kelganda bitta de jinoyatchi, Robbisiga kelganda shaxsiy huquqi emish. Alloh aytayaptiki, agar shunaqangi jinoyatchi bo'lsang, inna minal mujlimina muntaqimun. Bunaqangi jinoyatchilardan biz intiqom olamiz degan. Endi kutaver Allohning jazosini shunday. Senga yig'ib qo'yadi. Shu jinoyatlaringni keyin bitta qilib intiqom beradi senga. Bugun hozirroq rivojlangan joylarda shunaqa bo'lyapti-ku buni. Shunaqangi qonunbuzarligingizni sizni orqangizdan qo'lib kelmaydi, to'g'ri. Qizildan o'tib ketsangiz, chegarada to'xtamay o'tib ketsangiz masalan. Lekin yozib qo'yadi, yig'ib yuraveradi. Keyin oxiri bir kuni ishingiz tushib borganda hammasini bitta qilib chiqarib beradi. Allohil masalul a'la, Alloh ham oxiridan shuni qilib sizga bitta qilib chiqarib beradi jinoyatlaringizni, keyin intiqom oladi sizdan. Ikkinchisi Zuhruf surasining 41 oyatida keladi. Alloh rasuliga aytadiki, fa imma nazhaban nabik fa inna minhum muntaqimun. Yo biz sizni ketkizib qo'yishimiz ham mumkin. Mana shunda biz ulardan intiqom oluvchi bo'lamiz keyin deydi. Ya'ni Makka mushriklari bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida gap ketyapti bu yerda. Makka mushriklari Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yo chiqarib yuborish, tashqariga haydab surgun qildi. Yoki o'ldirish payida yurishardi. Yoki ushlab qamab qo'yish payida. Alloh aytayaptiki, biz sizni chiqarib qo'yaveramiz, ya'ni Allohga oson bo'lsa chiqarib qo'yganim haqiqatdan Madinaga. Chiqarib qo'yish deganda shu Makkadan chiqarib qo'yishlik nazarda tutilgan bo'lishi ham mumkin bu yerda. Ketkizib qo'yamiz deganda sizni narigi dunyoga ketkizib qo'yamiz degan ma'no nazarda tutilgan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni Alloh huzuriga ko'tarib qo'yadi o'zini. Ya'ni payg'ambarimizning qolishi, ketishi bu Alloh azza vajallaga oson. Lekin bu ularga qiyin bo'ladi keyin. Agar payg'ambarimizni chiqarib yuborsa ham yoki payg'ambarimizga qatl qilib, suiqasd qilib, uni o'ldirsa ham. Alloh aytayaptiki, biz sizni ketkizib qo'yaveramiz har qanaqa holatga ko'ra ham. Lekin keyin ularga qiyin bo'ladi. Ulardan keyin biz intiqom oluvchi bo'lamiz deydi. Demak, bu bilan go'yo ishora qilinyaptiki, sizlar payg'ambarni haydab yuborgan yoki o'ldirgan rejasini qilayotganda
o'zingizlarni go'ringlarni o'zingizlar qo'zg'atgan bo'lasizlar. Payg'ambarni o'ldirish, payg'ambarni chiqarib yuborish bu bo'lishi mumkin narsa. O'ldirilgan payg'ambarlar bor mana Zakariya, Yahyo alayhissalomlar. Chiqarib yuborilgan payg'ambarlar bor, Rasululloh ham chiqarib yuborildilar. Alloh shuni ketkizib qo'yaveradi payg'ambarini. Lekin o'zingizlarni go'ringlarni o'zingizlar qo'zg'atgan bo'lasizlar. Bu xuddiki nimaga o'xshaydi? Bir kalamush kallasi ishlamagan ahmoqligidan suv omborini dambasini qozishiga o'xshaydi. Kemirishiga. U dambani kemirib nima bo'ladi oxiri? Damba teshiladi, unda muammo yo'q, teshilaveradi damba, lekin o'zingga qiyin bo'ladi. Hozir o'zing suv bosib qolak bo'lasan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ummatni azobi kelishligidan dambalar, to'siqlar. Bunga dalil Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va makanallohu liyu'azibahum wa anta fihim." Siz ularning ichida ekansiz, Alloh ularni azoblamaydi degan. Allohning azobini to'sib turibdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Suvni suv omborini dambas to'sib turgandek. Bu zotni o'ldirish yoki olib tashlash chiqarib yuboraman deb, o'sha dambani ochib yuborish degan. Azob o'zingning boshingga keladi. Alloh keyin seni intiqom oladi. Ana shu narsani tushungan Abu Bakr roziyallohu anhu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilib ketayotganlarida aytganlarki, bu odamlar makkaliklar payg'ambarlarini chiqarib yubordi, la yahlikunna, albatta bular halok bo'ladi deganlar. Chunki tarixda qarasak, har vaqt shunaqa bo'lgan. Payg'ambarni chiqarib yuborgan ummat xuddiki suv omborida dambani ochib yuborgan odamga o'xshagan. Yoki o'sha payg'ambarni o'ldirgan ummat dambani buzgan odamga o'xshagan. U o'zini boshiga o'zini falokat eshigini ochib yuborgan. Ana shuning uchun Alloh azizlar aytibdi, agar biz sizni ketkizib qo'yadigan bo'lsak, keyin ulardan intiqom oluvchi bo'lamiz biz deydi. Biroq bunga shoshilmasin ya'ni. Endi uchinchisi Duhon surasining 16-oyatida keladi. Yawma nabtishul baqshatal kubra inna muntaqimun. Biz har bir kunda qattiq zarba beramiz. Biz intiqom oluvchidirmiz deydi. Bu Duhon surasining tafsirida batafsil gapirdik. Qisqa qilib aytganda bir tafsir bor. Bu qattiq zarba beramiz hali bir kun biz deganda Badr jangi nazarda tutilgan. Quraysh Makkada necha yil zulm qildi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham musulmonlarga ham. Alloh buni yig'ib yurdi. Keyin Badr jangida bitta qilib chiqardi. G'azabini. Intiqom oldi Badr jangida. 70 ta kofir qatl qilindi, 70 tasi asir olindi. Ana shuni Alloh nazarda tutgan shu oyatda hali katta bir zarba beramiz bularga. Biz intiqom olamiz ana shu kuni degan. Ikkinchi tafsiri bu qiyomat kuni nazarda tutilgan bu yerda. Hali biz katta zarba beramiz va intiqom olamiz deganda bu endi butun insoniyatga tegishli bo'ladi. Bitta Qurayshga emas. Qiyomatga qadar keladigan hamma insonga Alloh jinoyatini yig'ib, oxir qiyomatda katta bir zarba beradi. Keyin intiqom bo'ladi ana shunda. Endi bundan boshqa yana 3 o'rinda Alloh o'zini zuntiqom deb keltiradi. Intiqom egasi. Xuddiki masalan Zul Jalal ismini o'tdik. U jalolat va ikrom egasi degani edi. Xuddi shunga o'xshay zuntiqom. Intiqom egasi degan sifati ham bor. Bu ism emas, sifat bu. Intiqom egasi. Qur'onda bu ham 3 marta kelgan. Birinchisi Oli Imron surasining 4-oyatida keladi. İnnel lezine keferu bi ayatillahi lehum azabun şedid vallahu azizun zuntiqam deydi. Elbette Allah'ın ayetleri ki kafir buluyduğunlar ki azabun şedid var. Kattık azab. Allah azizdir, intiqam igesidir deydi. Bana bir diyorum şu kafirler hakkında kötü yaptı ki kafir buluyduğur hal kattık azab kötü yaptı seni. Kattık azab uzuzdan intiqam deyene çünkü Allah aziz intiqam igesidir yaptı uzuzdan. E'tibor bersak, hozir bu aziz bilan kelyapti. Keyingilarda ham xuddi shunday. 3 ta o'rinda zuntiqom, uchalasi ham aziz bilan keladi. Chunki aziz ismining ma'nolarida o'tdik. Bu qudratli, kuchli, yengilmas ma'nolari bor. Intiqom uchun bu zarur azizlik, ya'ni qudrat, kuchlilik, yengilmaslik. Shuning uchun aziz bilan keladi intiqom. Ikkinchisi Moida surasining 95-oyatida keladi. Alloh ihromdagi kishi ov qilishidan qaytargan. Hajga umraga borganingizda ihrom o'raysiz-ku. O'shanda ov qilish mumkin emas. Endi hozir hech kim ov qilmaydi. Qadimgi zamonlarda bo'lganda bu. Va o'sha ov hayvonlarini o'ldirish mumkin emas. Shundan keyin qaytarib unga agar bir inson ov qilib qo'ysa keyin nima jazolar to'lashligini aytib, Alloh aytadiki, "Afallohu amma salat." O'tgan o'tmishda qilingan ishlarni Alloh af etdi. Ya'ni shu paytgacha mana shu oyat tushgunga qadar kimdir bilmay
hayvonlarni o'ldirib yurgan bo'lsa ihromda Alloh af etgan uni. Ammo va man ada fayantaqimullohu min vallohu azizun zuntiqom. Kim yana qaytib shu ishni qilsa, ihromda holatda hayvon o'ldirsa, Alloh undan intiqom oladi deydi. Alloh aziz intiqom sohibidir deydi. Subhanalloh qarang. Bugun tabiatni muhofaza qilish degan bo'linmalar bor. Qo'rqxonalar tashkil qilib qo'ygan ular. U yerda hayvonlarni o'ldirish mumkin emas deydi. Va yozib qo'yadi, bitta hayvonni ov qilish bu yerda paloncha jarima. Xususan mana qizil kitobga kiritilgan qo'rqxonalardagi hayvonlarni ovlasangiz, kelibsa jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Qamalasiz. Hayvonlar huquqi tabiatni muhofaza qilish bo'linmasi deyiladi. Bu narsaga Alloh asl bizni buyurgan. Yer yuzida haram degan joy bor. U Allohning qo'rqxonasi. Hech qanaqa hayvonni yerda o'ldirish mumkin emas, illa agar zarar ko'rganda mana kalamush, ari shunga o'xshagan narsalarni ba'zi istisno qilinganlar bor, boshqa narsani o'ldirish mumkin emas. Xuddi shunday ihromdalik vaqtida ham o'ldirishingiz mumkin emas. Siz qo'rqxonadasiz ihromdalik vaqtida ham. Agar Alloh aytayaptiki, ana shunaqa paytda bitta hayvonni o'ldirib qo'ysang, Allohning qo'rqxonasida sen jinoyat qilding. Agar shu gap eshitganingdan keyin ham shu ishni qilgan bo'lsang, Alloh sendan intiqom oladi endi. Alloh aziz intiqom sohibidir degan. Bu odamzod bugun kelib bizga inson huquqi, hayvon huquqi, qo'rqxona degan gapni chiqarishidan avval Robbimiz bizga mana bu narsani chiqarib bergan, bu qonunni, qo'rqxona qonunini, tabiatni muhofaza qilish degan bo'linmani aytayaptiki, bitta hayvonni o'ldirganingda Alloh sendan intiqom oladi. Mana hayvon huquqi qanaqangi himoya qilinyapti shariatda. Intiqom hazilaga gapmi bu masalan? Alloh hayvonni o'ldirgani uchun sendan intiqom oladi deydi. Alloh aziz intiqom, intiqom sohibi. Shu darajada hayvonlar huquqi himoyalangan shariatda. Uchinchisi Ibrohim surasining 47-oyatida keladi. Fala tahsabannalloha mukhlifa va'dihi rusulahu innalloha azizun intiqom deydi. Allohni va rasullariga bergan va'dasiga xilof qiladi deb o'ylama. Albatta Alloh aziz va intiqomdir deydi. Endi buni avvalroqdan o'qisak oyatni va qodima karu makruhum va indallohi makruhum va in kana makruhum litazula minhul jibal fala tahsabannalloha mukhlifa va'dihi rusulahu innalloha azizun intiqom. Bu kofirlar qiladigan makrini qildilar. Va bilginki qanday makr qilsalar ham ular ham makri Alloh huzurida turibdilar. Hammasi ya'ni yozilyapti. Rejadan chiqib ketgani yo'q. Allohni ilmidan chiqib bir narsa qila olmaydi baribir. Agarchi makridan tog'lar jilib ketadigan darajada makr qilsa ham. Ya'ni bugun ular qanaqangi bir siyosiy o'yinlar qiladiku, tulkidek o'ynaydi siyosatda kofirlarni qarang. Musulmon odam gangirab qoladi, ular siyosatini tushunmay nima bo'lyapti. Xususan mana hozirgi zamonda qarasangiz, u bu bilan urushgan, bu bilan do'st bo'lgan hamma yoq qorishib butqa bo'lib yotibdi. Bunsi-bunsi bilan ittifoq, bunsi-bunsi bilan dushman, bunsi-bunsi tarafini olyapti, bunsi-bunsi. Odam qanaqa qilishni bilmaydi. Masalan, uchun qarang mana. Xitoy dushman desak, Falastin tarafida mazib turadi. Endi Xitoy do'st deganda qanday siyosiy do'st deymiz desak, Uyg'urlarga azob berib yotadi. Rus dushman tutamiz, chunki bizga zulm qilyapti, siz u ham Falastin tarafida mana turib oladi. Ha, endi bu bilan siyosiy ittifoq qilsak, biz tomondagilarga zulm qilib turadi. G'arbni siyosiy ittifoqdosh deb bilaylik desangiz, Falastinga boshqa o'lkalarga zulm qiladi. Yevropa mamlakatlari ham xuddi shunday. Xullas, ming xil siyosiy o'yin bor. Shunda bu ajablanib hayron qolasiz, bu yerda nima qilish kerakligiga qarab, ana shu makrlarda Alloh aytayapti-da, vaqot makruh makruhum. Kofirlar azaldan shunday makrni qilib keladi. Va indallohi makruhum. Hamma makri Alloh huzurida. Allohning rejasi bilan ya'ni. Allohning ilmi bilan. Va in kana makruhum litazula minhul jibal ularni makridan tog'lar jilib ketadigan darajada makr qilsalar ham degan. Keyin davomida aytadiki, fala tahsabannalloha mukhlifa va'dihi rusulahu. Allohni rasullariga bergan va'dasiga xilof qiladi deb o'ylama. Ya'ni mu'minlarga yordam beraman dedimmi? Yordam beradi. Endi bunday deb o'ylama deyotganining sababi bu birdaniga bo'lmaydi. Chunki Alloh intiqom olishi kerak. Shuning uchun davomida aytadiki, innalloha azizun zuntiqom. Alloh aziz intiqom sohibi. Alloh intiqom olishi uchun ham qudrati yetib turib, aziz bo'lsa-da, ulardan shu ming bir xil o'yin qilib, tulkidek siyosat qilishiga qo'yib beradi.
Nima uchun qo'yib beradi? Alloh kuchaytmayotgandami? Yo'q, aziz Alloh. İntikam olish uchun qo'yib beradi. İntikam olish uchun aytdik, ko'p zulmlar bo'lish kerak. Alloh va'dasiga xilof qilyapti, ya'ni yordam bermayapti deb o'ylamang. Ular zulmda haddan oshish kerak, keyin intiqom oladi Alloh. Ana shuning uchun shu yerda aziz va intiqom birga keladi. Endi mana bundan boshqa o'rinlarda intiqom fe'llari ham keladi. 5 ta o'rinda Qur'onda Alloh intiqom olganlik sifatlari fe'li tarzida gapiriladi. Masalan, birinchisi A'rof surasining 136-oyatida Firavun haqida Alloh aytgan: "Fantaqomna minhum fa'roqnahum fil yam." Ulardan intiqom oldik va ularni dengizga g'arq qildik deydi. Buni tushuntirdik yuqorida. Qancha ogohlantirishlardan o'ziga xulosa chiqarmadi yetarli darajada. Keyin Alloh uni intiqom olib dengizga g'arq qildi. Mana shuda intiqom oldik degan fe'li keltirilyapti. İkincisi Hicr surasining 79-oyatida Ashabul Ayka qissasi keltiriladi. Ular Shuayb alayhisalomning qavmi. Ular ham yetarli xulosa chiqarmagan ogohlantirishlarga. Shunda Alloh fantaqomna minhum. Ulardan biz intiqom oldik degan. Bu ham bir kun, ikki kun emas. Qancha Shuayb alayhisalomning ogohlantirishidan keyin. Shuayb alayhisalomni bilamiz, Xatibul Anbiyo. Anbiyolarning xatibi deyiladi. Xatib degani so'zamol ma'ruzachisi. Juda gapdon bo'lganlar. Hamma payg'ambarlar aslida gapdon so'zamol. Lekin Shuayb alayhisalom eng kuchlisi shu sohada. Shu kishini ham da'vatidan ta'sirlanishmagan. Ogohlantirishlardan xulosa chiqarishmagan. Oxirki Alloh intiqom olgan ulardan. Ya'ni ularga ham bir bulut keladi boshiga. Hani yomg'ir keldi deb o'ylashadi, hammasiga tosh yog'adi keyin. Mana shu intiqom. Keyin Rum surasining 47-oyatida keladi uchinchisi. Bu umumiy hamma payg'ambarlar dushmanlardan Alloh intiqom olganini gapiradi u yerda. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uuhum bil bayinat fantaqamna min alladina ajramu wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Va tahqiq sizdan avval ham payg'ambarlarni qavmlariga jo'natganmiz. Payg'ambarlar bayonotlarda ularga olib keldi. Keyin biz jinoyat qilganlardan intiqom oldik. Mu'minlarga nisbat berish bizning zimmamizdagi haqdir deydi. Mana bu yerda e'tibor bering. Qancha bayonotdan keyin, shuncha payg'ambarlarni ogohlantirishidan keyin ular jinoyatchi deb nomlanyapti-da, jinoyatchidan Alloh intiqom olyapti. Mu'minlarga nisbat berish bizning zimmamizdagi haq deyapti. 4-chisi Zuhruf surasining 25-oyatida keladi. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبه المكذبين بهم عمومي biz ulardan intiqom oldik yolg'onga chiqaruvchilarning oqibati qanday bo'lganiga qarang dedi ya'ni hamma payg'ambarlar dushmanlaridan intiqom oldik degani qarang yolg'onga chiqarganlarning oqibati qanaqa bo'lgan 5-inchisi yana Zuhruf surasida keladi 55-oyatida bu ham Firavun haqida falamma asafun intaqamna minhum fa'raqnahum ajmain ular bizni qattiq g'azabimizni qo'zg'atgach biz ulardan intiqom oldik, hammalarini g'arq qilib yubordik. E'tibor bersangiz, ko'p Firavun haqida kelyapti. Mana Zuhruf surasining 55-oyatida ham, A'rof surasining 136-oyatida ham. Ya'ni yuqorida Muntaqimon ismi Firavun haqida keldi. Xullas, mana shu intiqom Firavun haqida ko'pincha kelyapti. Nima uchun? Chunki eng ko'p Alloh bilan uchakishgan odamlardan. Aytdik, intiqom ko'pincha uzoq vaqt Alloh bilan o'chakishda imkon bo'ladi. Insonda buni tushuntirish uchun aytaman, ko'p asabimga o'ynayapsan-da deydi-ku. Ko'p nervimni qo'zitayapsan deydi. O'shunaqa odamga oxiri yomon bo'ladi keyin. Alloh azzalada asab bunaqa narsalar ishlatilmaydi, lug'atda tushunishni aytibman. Ammo Alloh azzalaga ko'p o'chakishaverish, uzoq vaqt u bilan dushmanlik qilaverish oxirki mana shu intiqomga sabab bo'ladi. Shuning uchun Firavun haqida ko'p kelyapti. Endi bundan boshqa Qur'onda ko'pincha Shadidul Azab degan oyatlar bor. Allohning azobi qattiq. Shadidul Iqob Allohning iqobi qattiq degan oyatlar bor. Ana ushlarim bilingki, intiqom haqida gapirayotgan bo'ladi. Buni Shadid ismida ham hali gapiramiz. Allohning ismimi yo'qmi o'zi Shadidul Iqob, Shadidul Azab. O'shanda bu mavzularga yana qaytamiz. Endi bu ismning ta'sirini o'rganamiz. Birinchi borlig'ida ta'sir. Allohni intiqom olishini borliqda qanday ko'ramiz? Alloh borliqdan intiqom olmaydi. Alloh borliq orqali intiqom oladi. Ana shunda Allohni intiqomligini, muntaqamligini ta'sirini ko'ramiz. Masalan, Firavundan Alloh suv bilan intiqom oldi. Demak, har qanaqangi suv toshqinida Allohni muntaqimligini ko'ramiz. Bugun har doim xabarlarda eshitasiz, falon joyda tsunami urilibdi, suv toshqini kelyapti, tornado kelibdi.
Yani bunlar hammasi Allohning intiqomidan. Xususan fahsh bilan tanilingan joylarda, fahsh sohillarida, suv toshqinlari bo'layotganda mana shu Allohning intiqom olishi bo'ladi. Zilzilalar bo'layotganda. Mana bunda ham Allohning yer zilzilasi orqali intiqomi ko'rinayotgan bo'ladi. Yer yutishi sodir bo'ladi. Qancha odamlar sakrab raqs tushayotgan joyda yer yutib ketadi. Va qiyomat alomatlaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Xasfun bil mashriq, xasfun bil mag'rib va xasfun bil jaziratil arab." Mashriqda bir yer yutish, mag'ribda bir yer yutish, Arab yarim orolida bir yer yutish sodir bo'ladi deganlar. Juda ko'payib ketadi bunaqangi hodisalar. Odamzod buzilib ketgandan Alloh intiqom olayotgan bo'ladi. Mana Imom Mahdiyga bayat berilganda unga qarshi Shomdan bir lashkar jo'natilinadi. Ana shularni hammasini bitiqib deb yer yutadi. Makka bilan Madinaning o'rtasida. Allohning intiqomi bo'ladi bu. Shuningdek osmondan tosh tushishi, mana Lut qavmiga Alloh tosh tushirgan. Allohning intiqomi bo'ladi bu. Asteroidlar urilishi, kometalar kelib urilishligi, meteoritlar, quyoshdan kelayotgan nurlanishlar hammasi Allohning intiqomi bo'ladi. Xullas, borliqda nima ikki bir g'ayritabiiy hodisa sodir bo'layotgan bo'lsa, bilinki Allohning intiqomi bo'ladi. Shundan bilamizki, biz tagimiz bomba ekan. Yer qimirlashi, vulqon otilishi. Ustimiz bomba ekan. Tosh tushishi, quyoshdan radiatsiyalar kelishi. Demak, biz bombani ustida, bombani tagida o'tiribmiz. Nima qilishimiz kerak endi? Mana askarlar biladi. Agar yer minalashtirilgan bo'lsa, birinchidan o'sha minalardan juda ham ehtiyot bo'lib yurish kerak dushmanning yerida yurganda inson. Hamma qadamimiz minalashtirilgan bo'ladi. Ikkinchidan bitta shu bombani shu bosib olgan taqdirda ham qimirlamasligingiz kerak. Joyingizdan jilmasligingiz kerak. Kelib uni xavfsizlantirilmaguncha. Ostsiz bomba bo'lsa, ustsizdan bomba bo'lganda ham xuddi shunday. Har doim ko'z quloq bo'lib yurish kerak. Har vaqt ustsizdan bomba tushishligi mumkin. Endi biz dunyoda ham modomiki aytayapman, bombani ustida yashayapmiz ekan. Yer bomba. Bombani tagida yashayapmiz ekan, samo bomba. Hamma vaqt bizga bir falokat kelishligi mumkin. Bu yerdan va bu samodan. Shuning uchun nima qilishimiz kerak? Ana shu askarlar qanday har qadamni o'ylab bosib yurganidek, har qadamimizni o'ylab bosib yurishimiz kerak. Mana shu taqvo degan. Ulamolar taqvoni ta'rifida aytadiki, sen xuddiki tikanli yo'lda yurgandek yurishing. Bitta qadamingni ko'tarib bosishda albatta o'ylaysan, shu yerga hozir tikkan bormi yo'qmi bossam? Oyog'imga kiradimi yo'qmi? Yo'q deb ishonsang bosasan, qo'rqsang bosmaysan. Taqvo ana shu degani. Har bitta qadamingizni tekshirasiz, shu ishimga Alloh rozi desangiz bosasiz, norozi desangiz bosmaysiz o'sha qadamdan. Askar dushmanning yerida minadan qanday ehtiyot bo'lib qadam qo'yib yursa, har lahza portlab ketishi mumkin. Siz ana shunday Allohning yerida samosini ostida ehtiyot bo'lib yurasiz. Hamma joy chunki minalashtirilgan. Ozgina agar chegaradan chiqsangiz portlab ketishingiz mumkin. Ammo Rabbimiz rahmati bitta ma'siyat bilan bizni portlatib yubormaydi dedik. Lekin baribir yig'ilib-yig'ilib oxiri bitta bo'lib keyin portlashi mumkin. Shuning uchun Alloh taolanda amintum man fis-sama'i ay yakhsifa bikum al-ard am amintum man fis-sama'i ay yursila alaykum hasiba dedi. Sizlar samodagi zotdan nimaga xotirjamsizlar? Sizlarni shunday yerga yetkazib yuborishdan qo'rqmaysizlarmi? Taging bomba ya'ni shunday yutib ochlar yutiblarda ketasan. Yoki samodagi zot seni ustingdan tosh jo'natib yuborishligidan nimaga xotirjamsan degan. Ustinga ham bomba. Hamma yog'ing minalashtirilgan. Nimaga xotirjamsan? Bu odamlarga oxirat dunyosichalik qadrlik masligidan, oxiratga iymoni dunyosiga iymonchalik masligidan, oxiratdan qo'rqishi dunyodagi jazodan qo'rqishchalik masligidan. Shuning uchun dunyoda minalashtirilgan bo'lsa, yuragi yorilib, o'ylab qadam bosadi, oxiratida qo'rqmaydi. Shundan bilamiz, butun borliq Allohning intiqom asbobi. Agar Allohning g'azabini qo'zg'atursa insoniyat, butun borliq Allohning intiqomiga shay turibdi. Endi insondagi ta'sirini gapiramiz. Asosan jinoyatni inson qiladi. Shuning uchun ham Allohning muntaqimligi asosan insonda ko'rinadi. Boshqa narsa jinoyat qilmaydi. Endi shaytonlar bor, to'g'ri, ular ham shu insonga qo'shimcha, tabiiy shunga. Lekin asosan insonda ko'rinadi. Buni Allohning intiqom olishidan insoniyatda tarixda halok bo'lgan barcha kofirlarda, payg'ambarlar, dushmanlarda ko'rishingiz mumkin.
Bularning ba'zilarini yuqorida muntaqim ismlari, sifatlari qayerlarda kelganligini aytib berdik. Firavnda Alloh intiqom olgani, Ashabul Aykada, Samud qavmi, Ot qavmi, Lut qavmi, hamma payg'ambarlar dushmanlaridan Alloh intiqom olgan. Bu Alloh kavni bilan intiqom olish insoniyatdan. Endi yana bir ko'rinishi bor, ikkinchi ko'rinishi. Bu ham juda muhim. Alloh insondan inson orqali intiqom qo'yishi bor. Bu narsani ko'pchilik bilmaydi. Va borg'ini bo'layotganligida e'tibor qilmaydi. Alloh Qur'onda aytadi: "Kazalika nuvalli ba'z zolimina ba'zan bima kanu yaksibun." Ana shunday qilib biz ba'zi zolimlarni ba'zisini ustiga tashlaymiz kasb qilgan gunohlari sababidan deydi. Ulamolar aytadiki, "Az-zolim sayfulloh yantaqimu minhu va bihi." Zolim Allohning qilichidir. Alloh undan intiqom oladi va u bilan intiqom oladi. Zolimni o'zidan ham intiqom oladi ya'ni. Va u zolim bilan boshqa zolimdan ham intiqom oladi. Imom Tabari rivoyat qilgan asarda keladi. Hadis qudsiy deb aytilgan, zaif bo'lsa-da buni ma'nosi sahih. Antaqimu mimman abghaz biman abghaz. Summa usayyiruhuma ila an-nar. Men yomon ko'rgan kishimdan yomon ko'rgan kishim bilan intiqom olamanda, so'ngra ikkalasi ham do'zaxga kiritaman degan. Bir rivoyat zaif bo'lsa-da uni voqelik tarix tasdiqlaydi. Masalan, Yahudiylar Yahyo alayhissalomni o'ldirishdi. Zakariya alayhissalomni ham o'ldirishgan otalari. 70 payg'ambar o'ldirardi kuniga deyilgan ularni. Alloh ularni bu zolimligiga qo'yib qo'ydimi? Yo'q. Fala tahsabannallohu mukhlifa va'dihi rusulahu innallohu azizun zuntiqom dedik-ku. Allohni payg'ambarlariga bergan va'dasini xilof qiladi deb o'ylama. Alloh aziz intiqom sohibi. Alloh ulardan intiqom oldi. Zolim bilan intiqom oldi. Buxtu Nassor degan bir zolim podshohni Alloh ularni ustiga tashladi. Kofir edi Buxtu Nassor. U yahudiylarni ustiga bosib kelib 70 ming yahudiy o'ldirib yuborgan. Ya'ni shunchasini asir olib ketgan Bobil shahriga. Buxtu Nassor Baytul Maqdis buzib tashlagan hattoki. Va o'sha yerda Yahyo alayhissalomni o'ldirishgan paytida bir joydan buloq bo'lib qon otilgan deyilgan. Hech u qon to'xtamagan. Buxtu Nassor odamlardan so'ragan bu qanaqa qon nimaga bu to'xtamaydi desa, bir kampir kelib aytganki, chunki Bani Isroil Allohning g'azabini qo'zg'atgan. Yahyoni o'ldirishgan. Ana shuning uchun bu qon to'xtamaydi. Shunda Buxtu Nassor aytganki, men to'xtataman deb bu qonni degan. Mana shularni o'sha payg'ambarni o'ldirgan, qarang, o'zi kofir bo'lsa Buxtu Nassor. Lekin o'zi shu yerda o'zini qahramon ko'rsatib aytganki, shularni payg'ambarni o'ldirgan deb ana shu buloqni ostiga olib kelib 70 mingta yahudiyni suygan. Bitta Yahyo alayhissalomni suyishgani uchun ular. Oxir qon to'xtagan Allohning qudrati bilan. Bo'lmasa Bani Isroilni qirib yuborardi, Alloh rahim qilib to'xtatgan bo'lardi. Ko'ring, qanaqangi Alloh intiqom olib qo'yapti mana. Alloh hech ham rasullarga bergan va'dasiga xilof qiladi deb o'ylama. Faqat Alloh ana shu zolimga fursat beradi, zulmida cho'qqiga chiqish uchun Alloh aziz kuchi yetadi. Keyin intiqom olib qo'yadi. Intiqom olib qo'yganda aytdik, mana kavni intiqom olar ekan, balolar jo'natib yoki ba'zan insondan inson orqali intiqom olar ekan. Mana shu yahudiylardan Buxtu Nassor orqali intiqom olgan edik. Uzoqqa bormaydi, keyin yaqin tariximizni qarang. Ana shu yahudiylardan Alloh Gitler orqali intiqom olib qo'ymadimi? Va boshqa Yevropa davlatlarida orqali tarixda ispaniyaliklar orqali Alloh ulardan intiqom olib qo'ygan. Gitler har yahudiylarni 10 tasidan 7 tasini o'ldirgan deyilgan. Millionlagan yahudiylar o'ldirib yuborilgan. Alloh azza va jalla mana shuni Qur'onda aytgan va iz ta'azzana robbuk la yab'asanna alayhim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al adab inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Robbingiz e'lon bergan bu yahudiylar ustiga qiyomat kuniga qadar yomon azobni totkizadiganlarni jo'natavoraman degan. Robbing iqobi tez zot va u g'afurur rahim degan. Ya'ni ana shunday Alloh jazo berib qo'yib intiqom oladi. Lekin bularga ham shu qirilib ketmasin shular ham endi deydi-da Alloh. Bular ham bir Allohning sinovida. Boshqa birovlardan ham bular bilan ham Alloh intiqom olishi bor. Shuning uchun ba'zan ularda rahmi kelib qo'yib qo'yadi, qirilib ketishligidan to'xtatib qoladi. Ya'ni Buxtu Nassor to'xtadi dedik. Alloh to'xtatdi uni. Bo'lsa o'ldirib yuboradi hammasini bularni. Gitler ham to'xtagan qanchasini o'ldirib. Bular ham zolim. Bular bilan ham Alloh boshqalardan intiqom oladi va bularda ham bularda o'zidan ham boshqalar bilan Alloh intiqom oladi. Allohning ilohiy qonunlari bu narsalar. Endi bugun ham biz mana shu millatdan Alloh intiqom olishiga
guvoh bo'lyapmiz. Vaziyat mana shunga qarab ketyapti. Yahudiylar bugun qilayotgan ishlarini ko'ryapmiz hammamiz. Ko'pchilik shunda aytadiki, Alloh qarab turibdi. Biz rahmimiz keladi ba'zan. O'sha yerda qatl bo'layotgan bolalarga va ayollarga biz rahmimiz keladi. Alloh rahim bizdan. Nimaga Alloh shunday qilib qo'yibdi Yahudiylar shunday qilishligiga? Mana shuni aytdiki Alloh. Allohning va'dasiga xilof qiladi deb o'ylaman. Sen Alloh intiqom olishni istaysan undan. Lekin aytdiki, intiqom olish uchun zulm cho'qqiga chiqish kerak. G'azzolining ta'rifini esling shu yerda. Alloh muhlat berib qo'yib, keyin intiqom oladi. Chunki bu tezda intiqomdan yaxshi. Agar Alloh bir odamdan tezda intiqom olsa, u jazoni chuqur tubiga kira olmay qolgan, ma'siyatni, ma'siyatni chuqur tubiga kira olmay qolgan bo'ladi. Ma'siyatni yoki cho'qqisiga chiqolmagan bo'ladi. Ma'siyatni cho'qqisiga chiqmagan, chuqur tubiga kirmaganga esa jazo kuchli kelmaydi. Alloh adil zot. Alloh jazoni kuchlik berib intiqom olishligi uchun bir odamga zulmni cho'qqisiga chiqarishligiga qo'yib beradi. Bugun yahudiylar aytayaptiki, Ash'iyo payg'ambarni va'dasini, bashoratini tasdiqlash vaqti keldi deyapti. U nima ekan Ash'iyo payg'ambarning bashoratini tasdiqlash desangiz, Armagedon jangi. Nasorolarda, yahudiylarda shunday aqida borki, biz protestant nasorolari bilan birlashamizda, keyin arablar va turklarga qarshi va katolik nasorolariga qarshi katta jang qilamiz. Ana o'sha jangni Armagedon deyiladi. Keyin ana shuni ortidan Masih chiqib keladi deydi. Yahudiylar bugun ochiq aytibdi mana shu narsani. Uni ortidan chiqib ketgan Masihi ularni Dajjol. Keyin shu bilan g'alaba qilamiz biz degan bir xom xayollari bor. Bu narsa bo'ladi, lekin ular aytgandek bo'lmaydi. Ular kutayotgan shu Armagedon bu bizning shariatda, biz islomda Malhamatul Kubro deb nomlanadi. Eng katta jang. Musulmonlar bilan Romliklar birlashib boshqa bir dushmanga urush qiladi. Keyin haqiqatan ortidan Masih Dajjol chiqib keladi, o'sha yahudiyda kutgan Masih. Ammo ular kutgan Masihini biz kutgan Masih alayhissalom tushib keladilar deb o'ldiradilar. Shu bilan keyin musulmonlar bilan yahudiylar o'rtasida katta jang bo'ladi. Hatto tosh tagidan, daraxt tagidan berkinib o'tirgan joyda ularni olib chiqib o'ldiramiz inshaalloh bismillah. Va shu bilan yer yuzida yahudiy qolmaydi keyin. Demak, vaziyatni ko'ryapsizmi, qayerga qarab ketyapti? Alloh bulardan intiqom olishni istayapti. Alloh bulardan intiqom olish uchun esa ular zulmni cho'qqiga chiqarish kerak. Allohning intiqomi uzoq vaqt zulmdan keyin keladi. Mana qarang tarixda. Firavondan Alloh fantaqomna minhum fa'arqnahum fil yam deb intiqom olganligini aytdi. Biz ulardan intiqom oldik deb dengizga g'arq qilib yubordik. Shu narsa oson bo'ldimi? Firavon kelib bir 100 ta 200 ta bolani o'ldirgandan Alloh intiqom olib qo'ydimi undan? Alloh intiqomi ishga tushishi uchun zulm juda qattiq bo'lishi kerak. Firavon Musa alayhissalom kelguncha Musa chiqmasin deb qancha bolalarni beshikda so'ydi. O'shanda ham hali Alloh intiqom olmadi. Musa alayhissalom kelgandan keyin endi Musoga askar bo'lmasin deb yana qancha bolalarni so'ydi. O'shanda ham Alloh intiqom olmadi. Musa alayhissalomni jo'natdi. Unga qancha ogohlantirish berdilar. U oxir istizo qilib haddan oshuvurgach keyin Alloh intiqom oldi. Bu 20-30 yilda, balki undan ham uzoq vaqt bo'lgan. Minglagan, ehtimol 100 minglagan bolalar o'ldirib yuborilgan. Ayollar zo'rlangan, erkaklar qul qilingan. Umuman odamzod Bani Isroil odamiyligi qolmay ketgan. Ana shuncha zulmga borgandan keyin Alloh aytdiki, "Fantaqomnamin." Bulardan intiqom oldik. Shunchidan siz hozir hech ham ajablanmang. Shuncha bolalarni o'ldiryapti bular, ayollarni o'ldiryapti. Alloh nimaga qo'yib qo'yibdi deb intiqom olishni istaydi Alloh. Jazoni kuchlik berilish uchun zulm kuchlik bo'lishi kerak. Bunga esa vaqt kerak bo'ladi. Shunchidan hala tastajillahu. Alloh oyat etgan bularga shoshilmang degan. Ha biz o'lib ketaveramiz desiz, bizdan o'lganlar jannatda. Bo'lish hammamiz boshimizda turgan narsa. Afa imitta fahumul xolidun, sen o'lsang ular qolamizmi? Hamma o'ladi. Mu'minga o'lim rahmat. Shahodat u. Garchi dunyoda ozroq xafachilik, qiyinchilik bo'lsa-da, lekin ular biz yashayotgan bu dunyomizni yaxshi dunyoga ketyapti shahidlar. Agar siz Allohdan intiqomini osongina olaverishligini talab qilsangiz, bitta ikkita gunoh qilgandan odamlardan intiqom oldiversangiz, unda shuni bilingki, Alloh sizni o'zingizdan ham intiqom olib qo'yish kerak bo'ladi. Bu o'zingizga ham yoqmaydi. Chunki sizda o'zingizda ham qancha gunohlaringiz bor, bizda o'zimizda ham qancha gunohlarimiz bor. Agar biz ha deganda ma deb intiqomingni ishlatib Robbim deb ursak,
Bu o'q aylanib o'zimizga taqaladi. Bizga ham ha degan nima deb intiqom avvalo bo'lish kerak. Shuning uchun ham shoshilmang. Allohning intiqomi zulm cho'qqiga chiqqanda keladi. Bu Allohning rahmati dedik. Aks holda o'zimizda ham Alloh ozmoz bir zulmimizga yoki jinoyatimizga bizdan ham intiqom olardi. Shuning uchun o'shani asnosida Alloh ularga madad berishidan ham ajablanmang. Ya'ni insonlar zolimligida yahudiysimi boshqasimi Alloh ularga madad beraveradi. Nima uchun zulmni cho'qqiga chiqarsin? İntikam kuşlu kilitliği için. Allah Kur'an'da itaydı, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَدُوا اِثْمَا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ Kafir bulgenler, biz ularga beriyotgan narsalarimizni o'zlariga yaxshilik deb o'ylashmasin. Biz ularga günahları ziyoda bo'lish uchun beramiz. Ularga xor qiluvchi azob bor deydi. Demek intikam olish uchun beradi. Mana bugun hiç kim inkor qilmaydi. Butun dunyo iqtisodi yahudiylarga berilgan. Va armiyalar hammasi G'arb davlatlari, Sharq davlatlaridan ham ko'plari, Arab davlatlari, ularning xizmatiga hozir nozir shay bo'lib turibdi. Buncha madadni Alloh nimaga berib qo'yar ekan? Ularga yaxshilik uchunmi? Ular gunohda ziyoda bo'lsin uchun ekan. Beayb odamlarni o'ldirsin, gunohi ziyoda bo'lsin, keyin xor qiladigan azob kelsin. Bu osonlikcha bo'lmaydi. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Innalloha la yumlizi zolimi hatta ida akhazahu lam yufithu." Alloh zolimga muhlat berib qo'yadi. Qachon ki uni ushlagach qo'yib yormaydigan qilib ushlaydi deganlar. Keyin Allohning so'zini o'qiganlar, "Kazalika akhzu robbika ida akhazal qura wa hiya zolima inna akhzahu alimun shadid." Robbingni bir shahar zolim bo'lganda ushlash mana shunaqa bo'ladi. U ushlaganda qattiq ushlaydi degan. Alamli ushlaydi. Ya'ni zulm qilishiga qo'yib beradi, keyin qo'yib yormaydigan qilib ushlaydi. Mana shuni tushunmagan ba'zi johillar bugun o'sha kofirlarda rivojlangani, hamma narsa ularga berilayotganiga aldanib ular tarafiga o'tiradi. O'yladiki, g'alaba shu tomonda. Ko'p munofiqlarni ko'ryapmiz bugun. Arablardan ham, ajamlardan ham o'shalar tarafiga o'tib chunki butun dunyoning rivojlangan davlatlari ular tarafida deydi. Alloh bir zolimni halok qilishni istaganda, unga hamma narsani mana shunaqa muhayyo qilib beradi. Falamma nasu ma zukiru bi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghta. Ular eslatmani unutgach hamma narsaning eshigini ochib yubordik ularga deydi. Qachonki ular o'zlariga berilgan narsadan xursand bo'lgandan keyin to'satdan ushladik degan. Odamlar aytadi, hozir bu yahudiylar dunyodagi eng rivojlangan davlat. Iqtisodi ham, armiyasi ham, texnologiyasi ham bularga urush bo'lmaydi deydi. Alloh aytayaptiki, ularni halok qilish uchun Alloh shunday qilar ekan. Hamma narsaning eshigini ochib qo'yar ekan, keyin o'zicha xursand bo'lib bizga hamma narsa muhayyo bo'ldi deganda to'satdan ushladik deydi. Qarabsanki, nomid bo'lib qoladilar. Ya'ni o'sha kofirlar va munofiqlar. Demek ki xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bizning ummat tabiati shunaqa ekanki, yo Allohning intiqomi bo'lib, bir kofirlarga biz jazo bo'lib, ularga jihod qilar ekanmiz, biz shunda Allohning intiqomi bo'lamiz kofirlarga. Ularning qonini to'kamiz. Yoki ular bizning qonimizni to'kadida, keyin Alloh ulardan intiqom oladi. Iloji yo'q qon to'kiladi. Allohning qonuni shu. Yana takror aytaman. Yo biz Allohning intiqomi bo'lib kofirni qonini to'kamiz jihod qilib ya'ni. Bu kuchimiz yetganda qilamiz bu ishni albatta. Kuchimiz yetmagandachi ular bizning qonimizni to'kadida, keyin Alloh ulardan intiqom oladi. Ikkalasida ham natija bitta. Kofirlar bu dunyoda ham, u dunyoda ham halok bo'ladi, jahannamga ketadi. Faqat farq nimada? Agar biz kuchimiz bo'lsa ularga jihod qilganimizda biz Allohning intiqomi bo'lib kelamiz ularga. Biz kuchimiz yo'q bo'lganda, ular bizni qonimizni to'kadida, Alloh keyin boshqa zolim bilan ulardan intiqom oladi. Men tarixda yahudiylar siyratda bo'lgan edik. Yahyo alayhisalomning kuchlari yetmadi ularga jihod qilishga. Zakariya alayhisalomning kuchlari yetmadi ularga jihod qilishga. Bu narsa lekin yerda qolmadi. Ular ularning qonini to'kdi, payg'ambarlarni va ularga ergashganlarni. Keyin Alloh boshqa zolimlar orqali bu yahudiylardan intiqom oldi. Hozir ham vaziyat mana shunaqa bo'lyapti demoqchiman. Musulmonlarning kuchi yetmayapti, ko'ryapmiz. Qo'yishmayapti jihod qilgan. Alloh qo'yib qo'ymayapti. Alloh tarixda qanday bo'lgan bo'lsa, xuddi shunaqangi o'zining sunnatini, siyosatini ta'bir joyi bo'lsa, bularga qaytaryapti. Bugun ko'ryapsiz, ruslar, xitoyliklar, forsliklar, ironliklar. Bular Allohni bu yahudiylarga intiqomi bo'lishiga shay turibdi. Albatta, ular o'zining maqsadida, musulmonlar uchun emas. Xuddiki mana Buxti Nasr aytdik, o'zini maqsadida, u musulmon bo'lganligi uchun emas, yahudiylarni o'ldirgan. Gitler ham xuddi shunday dedik. Musulmonlar foydasiga o'ldirmagan yahudiylarni. Muhimi Allohning intiqomi bo'lgan ularga. Bugun ham vaziyat xuddi shunday turibdi va shunga qarab ketyapti.
bularga mana shu zolimlar Allohning intiqomi bo'lishga shay bo'lib turibdi. Lekin bu uchun aytyapmiz, yana zulm oshish kerak. Ular ana shu bolalarni o'ldirish kerak, ayollarni o'ldirish kerak, bi ayb odamlarga zulm qilish kerak, parranda yudarrandaga zulm qilish kerak, ana shunday muqaddas zaminlarda zulm qilish kerak. Ana shunda Alloh intiqomi ishga tushadi. Muntaqimligi rusmi, xitoymi, yoki mana u fors, shia, ironlarmi, mana shular orqali yoki o'shalarda bir dastaga orqali Alloh ulardan intiqom olib qo'yadi. Allohning qonuni mana bu. Albatta bu qanga ularda farovonligidan keyin xavf xatar keladi ularga. Alloh Qur'onda aytadi: "Daraballohu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah. Fa'adaqaha Allohu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un." Alloh bir qishloq shaharni misol qiladi. Xotirjam omonlikda edi. Hamma joydan rizq kelib turgandi. Butun iqtisod ularning qo'lida edi qarang. Alloh ne'matlariga kofir bo'ldilar. Shunda Alloh ularga ochlik va xavf libosini taqtirdi. Ular qilayotgan ishlari uchun degan. Demak, Alloh mana shunaqangi farovon hayotda yashayotgan, hamma iqtisodlarni egallab olgan davlatlarni yiqitish uchun ular ana shunday zolim bo'lish kerak. Alloh shunda ularga ochlik va xavf libosini kiygizadi keyin. Shuning uchun Alloh aytdi: "Fantaqomna minal ladina ajramu va kana haqqan alayna nasrul mu'minin." Jinoyatchilardan intiqom oldik, mu'minlarga nisbat berish bizning zimmamizdagi haq. Ular jinoyat qilish kerak. Ana shunda Alloh mu'minlarga nusrat beradi. Ikkinchi ko'rinishi ham bor endi. Alloh insonlardan intiqom olishligini. Ba'zan Alloh xalqlardan podshohlar orqali intiqom oladi. Bugun musulmon xalqlar ham kiradi. Ular dinini unutgach, diniga qaytishligi uchun Alloh ularni boshiga zolim podshohlar jo'natib qo'yadi. Hadis qudsiyda keladi. Zaif bo'lsa-da buning ma'nosini voqelik tasdiqlaydi. Ida asoni man ya'rifuni sallattu alayhi man la ya'rifuni. Agar meni tanigan kishi menga osiylik qilsa, meni tanimaydigan kishini uning ustiga tashlab qo'yaman degan. Intiqom oladi Alloh. Allohni tanib turib Allohga osiy bo'lgan odamdan Allohni tanimaydigan odam orqali intiqom oladi. Shuning uchun ham duo bor. La tusallit alayna bidunubina man la yakhafuka wala yarhamuna. Ey Robbimiz, bizga bizning gunohimiz sabab o'zingdan qo'rqmaydigan va bizga rahmi kelmaydigan odamlarni ustimizga tashlama. Ya'ni mana shunaqangi o'zingni tanimaydigan, bizga rahm qilmaydigan odamlar orqali bizdan intiqom olma deb duo qilganlar. Salaf solihlardan bunaqa duo doim keladi. Yana Isroiliyotlarda keladi. Bir Bani Isroillardan ummat payg'ambarlardan so'ragan ekan. Alloh xaloyiqdan roziligining alomati nima? Ona roziligining alomati nima? Shuni Alloh vahiy qilib aytgan ekanki, meni xalqdan roziligimning alomati ularni ustiga yaxshilarini boshliq qilib qo'yishligim va ularga g'azabim alomati esa ularni ustlariga yomonlarini boshliq qilib qo'yishligim. Demak, Alloh agar xalqdan norozi bo'lsa, zolim podshoh orqali ulardan intiqom olar ekan. Shuning uchun ham salaf solihlar Allohning intiqomidan doim qo'rqqan. Robi ibn Hasim rahimahullohning qizlari u kishiga aytgan ekan: "Ey ota, nimaga siz kechasi bilan uxlamaysiz?" Hech kechasi uxlamas ekanlar u kishi. Shunda Robi ibn Hasim aytgan ekanlarki: "Otang chunki kechqurungi bosqindan qo'rqadi" degan. Kim bosqindan qo'rqsa kechasi ko'ziga uyqu kelmaydi. Yana bilamiz mana. Mana shu musulmonlar, xususan kofirlarning zulmi ostida yashayotgan, tog'utlarning zulmi ostida yashayotgan musulmonlar kechasi bilan uxlamay chiqadi. Har kun kechqurun chunki bosib kelish ehtimoli bor uyga. Robiy ibn Hasan mana shuni aytganlar. Bosqindan qo'rqqanni ko'ziga uyqu kelmaydi. Otang ana shu kechqurungi bosqindan qo'rqadi, shuning uchun ham hech ko'ziga uyqu kelmaydi kechasi degan. Endi agar odamlar ana shu zolim podshohlarni boshlariga kelganligidan to'g'ri xulosa chiqarsa, ya'ni bu bizga shu dinga qaytishimiz uchun Allohning intiqomi, dinga qaytsak bu to'g'ri bo'ladi desa, Alloh mana shu ne'matni intiqomni ne'matga aylantirib beradi. Bunga bir misol. Yunus alayhissalomning qavmi Yunus alayhissalom chiqib ketganlaridan keyin qo'rqib ketib, ana endi Allohning intiqomi keladi deganda iymon keltirgan. Shunda Alloh ularga azobni to'xtatib qoladi. Lamma amanu kashafna anhum azabal khizyi fil hayati dunya va mata'nahum ila hin deydi. Ular iymon keltirganda xorlik azobini ulardan artib qo'ydikda bir muddat ularni matohlantirdik deydi. Ya'ni fursat berdik degan. Bunga tarixda bir misol. Hammamiz bilamiz zolim Hajjoj bor edi. Umoviylar xilofatida. U Allohning intiqomi bo'ldi. O'sha vaqtdagi odamlar dindan uzoqlashganligiga Allohning intiqomi bo'ldi. Qancha odamlarni o'ldirdi. Odamlar bundan yetarli xulosa chiqargandi. Alloh bu ne'mati, intiqomini ne'matga aylantirib berdi. Umar ibn Abdulaziz chiqdi keyin Hajjojdan keyin.
Hozir ham xuddi shunaqa vaziyatdan o'tyapmiz biz. Hamma musulmonlar boshlariga zolim podshohlar kelib olgan. Allohning intiqomi bu. Odamlar dinga qaytsin uchun, shariatga amal qilsin uchun, dinni qadrlasin uchun. Agar bundan yetarli xulosa chiqarsak, Allohning bu ni'mati intiqomi, ni'matga aylanadi. Va o'z bu narsa shunday bo'lishi bashorat berilgan ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida tahlil qilib aytganlar, summa takunu jababira, xulofolar yiqilgandan keyin xalifalar jababiralar bo'ladi deganlar, tog'utlar. Mana shu zolimlar. Mana Usmoniylik xalifasi yiqilgandan beri hozir boshimizda 100 yildan beri jababiralar bor. Summa takunu xilofala min hajin nubuva deganlar davomida. O'sha jababiralardan keyin minhajun nubuva asosida xilofat qaytadi yana deganlar. Bu nimadan darak? Ana shu jababiralar Allohning intiqomi bo'lib keladi. Musulmonlar undan yetarli xulosa chiqaradi. Lekin xilofat minhajun nubuva asosida qaytadi degan. Uchinchi ko'rinishi Allohning intiqom olishligini. Alloh qalblardan intiqom olishi bor. Uni tanigan qalblar agar uni tanimagan odamlarning ishini qilib o'tirsa, uni tanimagan qalblarning ishini qilib o'tirsa, Alloh o'sha qalblardan intiqom oladida o'zini ma'rifatini, ma'rifati bilan lazzatlanishdi va iymon halovatini u qalbdan sug'urib qo'yadi. Bu ham eng yomon intiqom ko'rinishlaridan. Masalan siz tasavvur qiling, Allohni tanidingiz, qalbingizda iymon lazzatini his qildingiz. Endi Allohni tanimagan odamni bir ishini qilib o'tiribsiz. Bima'ni bir tutruqsiz ishni qildingiz. Shunda Allohdan intiqom bo'ladi, qalbingizdan iymon lazzati, Qur'on lazzati, Allohni tanib bilan munojat, muloqot qilish lazzati olib qo'yiladi, intiqom bo'ladi sizga. Gir aylanasiz, o'sha lazzat topolmay qolasiz. Qayerga ketdi o'zim bilmaysiz. Shunga bir misol, Qushayri rahmatullohi keltiradilar. Bani Isroilda bir siddiq kishi bo'lar ekan. Ya'ni shu iymon halovatini, Alloh bilan munojat halovatini topgan inson. Bir kuni u bir buzovni onasini oldida suyibdi. Ya'ni buzovni onasini oldida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bundan qaytarganlar, bitta hayvonni oldida boshqa hayvonni suyishdan qaytarganlar, bolasini suyishni qo'ying. Chunki bu uni mazmun qiladi. Odamdek his qiladi ular ham. Mana bu Allohni tanigan qalb qarang. Allohni tanimagan bir johil ishini qilib o'tiribdi. Bir buzovni sigirni oldida suyibdi. Ana shunda Alloh buni siddiqlik maqomidan tushirib, qalbidan o'zi bilan munojat qilish lazzatini olib qo'ygan. U odam gir aylanar ekan o'sha lazzat topolmas ekan. Oxiri shu darajada bundan g'amga tushib, ko'chalarda majundek tintirab yurar ekan. Yosh bolalar unga tosh otib haydaydigan darajada. Qayga ketdi o'sha lazzat mendan? Yo'q iymon halovati. Keyin oxiri bir joyda o'tib ketayotsa, bir qush bolasi uyasidan tushib ketib chirqillab yotganini ko'radi. Shunga rahmi keladi-da, borib haligi qushni uniga yana chiqarib qo'yadi. Shunda qush keyin haliginga rahmat aytadi, onasi ham qushni rahmat aytadi-da, Allohga uni haqqiga istig'for so'raydi qush, ona bola qushlar. Shu bilan Alloh uni kechirib, yana o'sha siddiqlik maqomiga qaytib, qalbida Allohning ma'rifatini his qila boshlaydi yana. Bugun ko'p odamlar mana shu savolni beradi. Nimagadir haligi endi iymonga kirgan paytimdagi lazzatni topolmayapman deydi. Birinki Allohni intiqom olib qo'ygan sizdan. Chunki o'sha lazzatni topa turib, keyin topmagan odamni ishini qilgansiz, bu bema'ni deydi. Shuning uchun Alloh sizdan intiqom olganda, keyin ana shu lazzatni qalbingizdan sug'urib olgan. Qachon agar qaytsangiz, tavba qilsangiz, o'sha bema'niliklardan yana qaytadi bo'lasiz. Mana bu qalblardan Alloh intiqom olish deydi. 4-chi ko'rinishi intiqomdan. Inson o'zidan ajablanib qolganda Alloh intiqom olishi. Ya'ni ba'zan o'zingizni bir o'zgacha odam hisoblayverasiz. O'zidan o'zi ajablanib, men boshqacha o'zgacha kishiman men. Ko'p ish qo'limdan keladi deyverasiz. Alloh shunda sizdan intiqom olib, bir balo qo'lingizdan kelmaydigan odamga aylantirib qo'yadi. Bunga bir misol, Imom Termiziyda rivoyat keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, payg'ambarlardan bir payg'ambar bir kuni ummatiga qarab ummatidan ajablanib qo'ydi. Aytdiki, "Man yaqumu li ha'ula?" Kim bas kelolar ekan bu odamlarga deb qo'ydi. Hech kim inga olmaydi bular deganlar ya'ni. Shuni Alloh azza jalla o'sha zot shu payg'ambarga vahiy qiladi. Mana ujub bo'lib qoladi. Aytadiki, "Endi bularga ixtiyor ber. Yo men ulardan intiqom olaman. Yo ularga dushmanni tashlayman boshiga. Tanlashsin shu ikkita ishni birini" deydi. Ummat intiqomni tanlaydi. Dushman kelmasin boshimizga, Alloh o'zi intiqom olsin deydi. Alloh ularga o'lim tashlaydi, ya'ni bir tabiat orqali baloni jo'natadi-da. Ulardan bir kunda o'zida 70 mingtasi o'lib ketadi deganlar.
Agar bunaqa qilib Alloh o'z jazosini berib o'lishligini tanlashmaganda ikkinchisi bo'lardi. Düşmanını Allah ularni ustiga tashardi, undan battarini qirib urardi ehtimol düşman. 20 mingtadan oshchasini. Shuning uchun ular yengilroq deb birinchisini tanlashgan, Allohning o'z jazosini bersin, jazoimizni bersin. Chunki Alloh baribir rahmli düşmandan ko'ra. Düşmandan rahmli ko'rayam, düşmandan rahmli Alloh. Shuning uchun shuni tanlashgan ular. 20 mingtasi qirilib ketgan. Agar endi düşman tashasa deyman, undan battar bo'lardi. 200 mingta ehtimol qirilib ketardi. Endi qirilib ketgan 20 mingta bo'lsa tasavvur qilingiz, haqiqatan qancha ko'p bo'lgan ekan bular. Shuning uchun payg'ambar ajablanib qolganda ummatidan kim bularga bas keladi. Bunga o'xshash narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham sodir bo'ldi ummatlarida. Mana Hunayn jangida Alloh aytdi: "Va yawma Hunayn id a'jabatkum kasratukum falam tunyakum shay'a. Wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat, thumma wallaytum mudbirin" degan. Hunayn kunida ko'pligi ilasalarni ajablantirib qo'ydi 10 mingta musulmonlar. Bizga hech kim bas kela olmaydi deylashgan. Hech foyda bermadi ko'pligilar. Yer kengligiga qaramay sizlarga to'rayib ketdi. Orqaga qarab qochdinglar degan. Ko'rasizmi, Alloh ujubdan qanday intiqom olib qo'yadi. Ana shuning uchun mana mujohidlar. Hech qachon o'zichi qo'lingizga bir qurol tushgandan endi kel hammang deya ko'rmang. Nima bo'ldi hali sizga? Qo'lingizga qurol tushsa endi kel hammang deysiz. Shu narsa bo'ldi degani emas albatta. O'zidan ketmang. Yoki ilm toliblari ham xuddi shunday. To'rtta kitobni o'qib olib, endi ana endi men boshlayman, yomon qilaman endi hammasini deydi. Yoki da'vatchilar ham ba'zan ozoq gapdan bo'lsa men hammang yiqtaman deydi. Yoki obidlar ham ba'zan menga ibodatda teng keladiganing yo'q deb yuboradi. Yoki ba'zan mol sohiblari menda hech qaysing pul topolmaysan deydi masalan. Keyin ko'rasiz. Mana shularni hammasidan Alloh intiqom olib qo'yadi. Mujohid qo'rqib quyon yurakka aylanib qolgan. Tolib ilmi qachon bo'lsa xurrayda uxlab yotgan, ilm o'qimaydi. Da'vatchisi til kalimaga kelmay qolgan, gapira olmaydi. Boyi bo'lsa kambag'al bo'lib qolgan, bir baraka topmaydi bir ishdan yoki obiti fosqa aylanib ketgan Alloh intiqom olib qo'yadi mana shularni. Bu narsadan qo'rqish kerak vujuddan. 5-chi ta'siri insonda mazlumlarga haqqi olib berilmaganda Alloh intiqom olishi. Bu faqat zolimdan emas, ya'ni u mazlumga zulm qilgan. Balki o'sha zolimga hay demaganlar, tomoshabinlardan ham Alloh intiqom oladi. Zolimdan aniq uni aytdi. Bu yerda hozir o'sha mazlumni yordamchi qo'yganlarni aytyapmiz. O'shalardan ham Alloh intiqom oladi. Alloh Bani Isroil haqida aytadi: "Kanu la yatanahauna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun taro kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu 'alayhim." Ular munkar bir-birini qilganda qaytarmasdilar. Ular qilgan ishlari naqadar yomon edi. Ularning ko'plarini ko'rasan, kofirlarni do'st tutadilar. Ularga nafslari taqdim qilgan narsa naqadar yomon. Alloh ularga norozi bo'lganligi deydi. Bugun ham mazlumga yordam berishdi, qodir bo'lib yordam bermay o'tirganlar. Balki yordam beraman deganlarda ham hatto qo'ymay, ruxsat bermay chegaralar tortib mazlumlarga yetkinga qadar qarshilik qilayotganlar. Ular ham mana shu zolimga kelgan Allohning intiqomi bilan intiqomlanadi. Xususan bugun mana shu Falastin ahlida ko'ryapsiz. Atrofdagi arab davlatlar o'zi yordam bermaydi, yordam berib borganini ham qo'ymaydi. Mana shu Alloh bu zolimdan intiqom olganda bulardan ham qo'shib intiqom olishligi yaqinlashganiga dalil. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Agar odamlar zolimni ko'rib, uni qo'ldan tutmasalar, yaqinda Alloh ularga umumiy qilib bir jazo berib qo'yadi." Bu odamlarni hozir qilayotgan ishi xuddiki o'sha Alloh Qur'onda aytgan ishni ayni o'zi kofirni do'st tutib, mazlumni yordamsiz qo'yish. Kofirni qoshqovog'iga qarab, mazlumga yordam bermaslik. Ana shu Alloh norozi bo'lganligini alomati, norozi bo'lgandan keyin esa intiqom oladi dedik. Abu Bakr roziyallohu anhu aytadilar: "Inson agar amir bo'lsa, zolimlar o'rtada, insonlar o'rtada mazlumlar, zolimlardan uni oldiga shikoyat qilib kelsa, keyin ba'zisidan u haqqini olib bermasa, Alloh unaqangi amirdan intiqom oladi" deganlar. Chunki sizlarni birlaringni, o'zingni bir qo'shningni uyidan qo'yi o'g'irlab ketilinsa, unga o'sha mushaylaringni chiqarib g'azabing keladi-ku, Alloh qo'shningizni ortida" deganlar. Ya'ni Abu Bakr aytayaptilarki, agar biringni qo'shningni uyidan bir o'g'ri qo'yinimi ichkisini o'g'irlab ketsa, qo'shning uchun g'azab qilasan-ku. Tomring chiqadi deyaptilar. Endi Alloh azza jalla qo'shnisi, ya'ni avliyolari, do'stlar uchun g'azab qilmaydimi? Albatta ular uchun g'azab qilib intiqom oladi deganlar. Zolimdan ham, qo'yinga yordamsiz qarab turgan mazlum nima? Dunyodagi sherigidan ham mazlum uchun intiqom oladi.
Endi shariatdagi ta'sirini qaraylik. Birinchidan Alloh shariatiga bo'ysunmaganlardan intiqom oladi. Intiqom haqidagi oyatlarga qarasak, Allohning shariatini yolg'onga chiqarganliklari uchun degan ma'no yotadi. Masalan, fantaqomna minhum fanzur kayfa kana aqibatul mukazzibin. Biz ulardan intiqom oldik, yolg'onga chiqaruvchilarning oqibati qanday bo'lganini qarang deydi. Demak, shariatni yolg'onga chiqargani uchun intiqom oldik degani. Shunga o'xshash Alloh Furqon dedi. Furqon haqida aytadi. Va anzalal Furqon innal ladina kafaru bi ayatillah lahum azabun shadid wallohu azizun zuntiqom. Alloh Furqon tushirdi. Shariat ya'ni Qur'on. Allohning oyatlariga kofir bo'lganlar esa ularga azabun shadid bor, Alloh aziz zuntiqom deydi. Mana bu yerda ham shu Qur'onga qarshi bo'lgan odamlar, uni yolg'on deganlar ana shulardan Alloh intiqom olishligini aytadi. Buni shariat ahkomlariga bo'ysunmaganlikdan intiqom olasham desangiz bo'laveradi. Chunki yuqorida aytdik. Alloh bitta hayvonni o'ldirgandan intiqom olaman dedi. Muman ada fa intaqimullohu min. Alloh qo'ygan qo'rqxona chegarani buzib o'tib, to'xta deganda to'xtamay qaytib shu ishni qilganini odamni Alloh aytdiki, men undan intiqom olaman dedi. Bitta hayvonni o'ldirgandan Alloh intiqom olar ekan Endi shariatda boshqa qaytarilgan ishlarni qilganda albatta Alloh intiqom oladi agar qilaversa shularda. Ikkinchidan shariat insonni intiqomga buyuradi. Albatta haddan oshmaydigan intiqom. Alloh aytadi: "Qotiluhum yu'azibhumullohu bi'aydikum va yukhsihim va yansurkum alayhim va yashfi sudur qaumin mu'minin va yuzhib ghayza qulubihim." Kofirlarga urush qilinglar, intiqom olinglar ya'ni mana. Alloh ularni sizlarni qulinglar bilan azoblaydi. Ya'ni sizlarni qulinglar orqali ulardan intiqom oladi. Va sizlarga nusrat beradi ularga qarshi va mu'min qavmning ko'ngliga shifo beradi, ularni ko'nglidagi alamni ketkazadi deydi. Ana shu intiqom degani. Intiqomni aytdiki insonda alamidan chiqish, xumoridan chiqish. Alloh mana shunga buyuryapti. Xumoringdan chiqish istasang intiqom ol, urush deyapti. Demak, shariat intiqomga buyuradi. Bu nimada ko'rinadi? Jihodda ko'rinadi. Shuningdek jihoddan boshqa o'rinlarda ham qasos ahkomlarida intiqom ko'rinadi. Masalan, Alloh aytgan: "Ash-shahrul harom bish-shahrul harom wal hurumatu qisos faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma'tada alaykum." Harom oyi harom oyi evaziga. Hurmatlar qasosdir. Kim sizlarga tajovuz qilsa, sizlar ham unga sizlarga qilgan tajovuzini mislicha tajovuz qilaveringlar degan. Ya'ni harom oyida urushish yo'q, lekin urushsa urushamiz. Mana shunaqa intiqomchimiz biz. Urushdingmi urushamiz, harom oyi bo'lsa ham. Hurmatlar ham qasos deyapti. Hurmatimizni toptadingmi, hurmatingni topdaymiz. Kim sizlarga tajovuz qilsa degan, sizlar ham unga sizlarga qilganini mislicha tajovuzini qaytaringlar. Intiqom olamiz ya'ni. Bu yuzingni ursa, narigisini tutib ber demaydi shariat sizga. Qotilul mushrikina kaffatan kama yuqotilunakum kaffatan deydi. Yoppasiga senga urush qilgandek, sen ham yoppasiga unga urush qilaver deydi. Ya'ni qarab o'tirma, binosi buzilar ekan, bog'roqlar yakson bo'lar ekan, qo'y ichkisi o'lar ekan. Xotin bolalari ham zarar ko'rib qolar ekan, qarab o'tirma, o'zingga qarab o'tiryaptimi? Yoppasiga urushyapti, sen ham yoppasiga urush deydi. Uzina lilladin yuqotaluna bi annahum zulimu. Mazlumlarga urush qilinayotganligi sabab ular ham urush qilishga izn berdi degan. Intiqom olishligi ya'ni. Qonga qon, jonga jon qasosga buyuradi shariat. Anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal uzna bil uzun was sinna bis sin wal juruha qisos deydi. Jonga jon, ko'zga ko'z, quloqqa quloq tishga tish, jarohatlarda ham qasos deydi. Hamma ahkomlarda mana shunaqa qasosga buyuradi shariat. Endi qiyomatda nimada ko'ramiz buning ta'sirini? Birinchidan aytdik, qiyomatni Alloh Batshatul Kubro katta zarba kuni deb nomladi. Inna muntaqimun, o'shanda biz intiqom olamiz dedi. Alloh azza va jalla hamma zolimdan ana shu kun intiqom oladi. Haqiqiy intiqom o'sha yerda ko'rinadi. Shuning uchun Alloh jahannamni yaratgan paytda unga qarab aytganki, anta azabi antaqimu bika او بيكي ممن شئتو سن منين عذابم سن من سن بلن خخلقين كشمدن انتقام علمان ديگن حقيقي انتقامي اللهن جهنم اكن ديمك فعلى دنيا ديك انتقام لن اشي نزم ازم علده الله خخلقين كشمدن جهنم بلن انتقام علد يعني قرآن ده شديد العذاب شديد العقاب عذاب أليم عذاب عظيم عذاب شديد بكيلين آيات لر هم مثلا شو اللهن قيامت ده انتقام علشلقية دالات ساعتكن بلن Ikkinchidan, hamma mazlumga zolimdan Alloh intiqom olib beradi. Hatto shohsiz qo'chqorga mazlum bo'lgani uchun shohligidan intiqom olib beriladi. Uch olinadi, qasos. Tabiiy mu'minlar kofirlardan, munofiqlardan intiqom oladi va hattoki mu'minlar mu'minlardan ham intiqom oladi.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Iza xolosal mu'minuna minan nar, hubisu bi qantaratin baynal jannati wan nar, fa yataqassawna mazalima kanat baynahum fid dunya, hatta iza nuqqu wa husibu uzina lahum bi dukhulil jannah." Mu'minlar jahannamdan xalos bo'lgach, jannat bilan do'zax o'rtasida bir ko'prikda hibs qilinadilar. Ular dunyoda bo'lgan o'rtalaridagi zulmlaridan bir-biridan qasos oladilar. Top-toza bo'lib poklangach, keyin ularga jannatga kirishga izn beriladi deganlar. Demek mu'minlar ham hatto bir-biridan intiqom olib, hech kimni bir-biriga kekginasi qolmaydi ko'ksida, keyin top-toza inson bo'lib jannatga kiriladi. Alloh adil zot hammaga zolimidan intiqom olib beradi. Endi bu ismdan bandaning olinadigan nasibalarini o'rganamiz. Birinchidan, Allohni muntaqim deb bilish kerak. Buni bilgan inson qo'rqadi Alloh taolodan. Har lahza bizni yerdan Allohning balosi kelishi mumkin, intiqomi bizga. Har lahza samodan Allohning intiqomi kelishligi mumkin. Buni yuqorida misolini tushuntirdik-ku. Minalashtirilgan joyda yurgan askar qanaqa yuradi? Dushmanining intiqomidan qo'rqadi. Ana shunga o'xshaydi mu'min odam ham bombaning tagida, nima o'z insoniyat, bombaning tagida o'tiribdi, bombaning ustida o'tiribdi. Doim Alloh taolaning intiqomidan qo'rqib yashashligi kerak. Huzayl rahimahulloh aytganlar: "Man xofalloh dallahul xawf ala kulli khayr." Kim Allohdan qo'rqsa, qo'rqinch unga hamma yaxshilikni o'zi ko'rsatib qo'yadi degan. Ya'ni ko'pchilik nima qilaylik deydi-ku? Nima yaxshilik qilaylik deydi? Allohdan qo'rq deyaptilar. Allohdan qo'rqishni o'zi senga hamma yaxshi ishni ko'rsatib qo'yadi, qanaqaligini. Nima qilish kerakligini o'zi xavf ko'rsatib qo'yadi senga. Zannun rahimahulloh aytganlar: "Banda Allohning muntaqimligini bilsa, kasal qanday hamma narsadan ehtiyot bo'lsa, ana shunday ehtiyot bo'lish kerak" deganlar. Masalan, kasal odamni bilamiz. "Mana uni ichsam mumkinmi menga? Mana uni yesam mumkinmi menga?" deb hamma narsasini doktordan so'raydi. Yeganini ham, ichganini ham, qachon yeyish kerak, qachon ichish kerak, issiqmi, sovuqmi, ovqatdan avvalmi, ovqatdan keyinmi, dorilari hammasini doktordan so'rab qoladi. Nima uchun? Jasadi kerak-da unga. Jasading nimaga kerak? Dunyoda kerak. Endi senga oxirating kerak emasmi? Oxiratingdagi issiq sovuq senga qizig'i yo'qmi? Nima uchun har bir qilayotgan ishingda shariat tabiblaridan so'ramaysan? Shu menga halolmi, harommi? Qilsin mumkinmi, yo'qmi? Xohlagan qilib ketaveradi odamlar. Mana bu degani odamlarga dunyosini qadri oxiratini qadridan kuchli. Chirib ketadigan jasadi unga, manga qoladigan jasadidan da hurmatli degani. Shuning uchun kasal bo'lsa o'sha jasadini himoya qilib har bir narsani tabibdan so'raydi. Ammo manga o'qiladigan jasadini himoya qilib, har bir qiladigan ishini olimlardan so'ramaydi. Ulamolar aytadiki, "Man arafa azamatahu khashiya nikmatahu." Kim Allohning azamatini tansa, uni intiqomidan qo'rqish kerak degan. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qarang. Quyosh tutilib qolsa, qiyomat soati bo'ldimikan deb yugurib qo'rqib chiqardilar. Birinchidan, qiyomat payg'ambarimiz ustiga bo'lmaydi. Ikkinchidan, qiyomat bo'lganda payg'ambarimiz jazolanmaydilar, aksincha eng sharafli odam bo'ladilar qiyomatda. Lekin shunday bo'lsa-da, baribir bir quyosh tutilib qolsa oddiy qiyomat bo'layaptimi ekan deb qo'rqib chiqqanlar. Hozir esa odamlar xuddiki jannatni sotib olgandek, qiyomatda unga Rasulullohdan da yaxshi omonlik berilgandek, shunaqangi tabiatdagi hodisalar bo'lsa, xotirjam tabiiy hodisalar o'tiraveradi. Shuning uchun ham Allohning intiqomidan qo'rqqan kishi agar bir gunoh qilganda jazo kelmayotgan bo'lsa, qattiq qo'rqish kerak. Chunki intiqom aytdik. Jazolamay, jazolamay qo'yib, bitta qilib jazo berish. Odam hech ham jinoyatidan jazo kelmayotganidan aldanmasligi kerak. Shuncha ishlarni qilyapman, Alloh kechirib yuboryapti shekilli-da, hech jazo bermayapti-ku deb. Aksincha, kechirmayapti. Bitta qilib yig'yapti hammasini. Intiqom oladi oxirida. Jazo bersa yaxshiroq. Intiqom olmayapti-kan. Jazo bermasa yomon, chunki intiqom olar ekan. Mana shunaqa fikr qiling. Ikkinchisi, Alloh zolimlardan intiqom olishiga ishoning. Vaqt kerak faqat. Ular intiqomga haqli bo'lish uchun zulmda cho'qqiga chiqish kerak dedik. Ana shunga qadar siz Allohning hukmiga sabr qiling, rozi bo'ling. Ba'zi munofiqlar qalbida marazi borlar gapirgandek, "Xudo qayga qarayapti?" demang. Ko'p odamlar ana shunaqa deyoradi. Insoniyatni boshidan balo armiya qolsa, "Ey, Xudo qayga qarayapti o'zi? Nimaga shularga yordam bermaydi?" deyoradi. Ana shunaqa demang. Aytdik, "Fala tahsabannalloha mukhlifa va'dihi rusula." Alloh payg'ambarlarga bergan va'dasiga xilof qiladi deb o'ylamang. "Innalloha azizun zintiqom." Alloh kuchi yetadi, intiqom sohibi. Faqat nima uchun qilib qo'yibdi aytdik? Zulmda cho'qqiga chiqsin. İntiqam her nesliğe işle olmayıdı. Her nesliğe işle olsa uzun bizge hem kıyım bulardı dedik.
Üçüncü nasibe. Allah'ın intikamından saklanışını isteseniz, Kur'an'da, hadiste Allah yomon ko'radi, norozi bo'ladi degan ishlarda hammasidan chetlandi. Bularda hozir hammasini bitta-bitta aytib chiqishga vaqtimiz yetmaydi. Tafsir, hadis darslarida aytyapmiz, Alloh yomon ko'radi degan narsalar bor. Karihalloh, sahitalloh degan. Ana shunaqa narsalardan chetlaning, chunki intiqom shundan boshlanadi. Agar shulardan chetlansangiz, Allohning intiqomidan chetlanasiz. Masalan, Alloh yomon ko'radi degani Rasululloh hadisda aytganlar, Alloh karihalakum qila va qol. Mishmishni yomon ko'radi Alloh. Kasratu su'al, ko'p savol berishni yomon ko'radi. Itoatul mal, mol zoya qilishni yomon ko'radi. Va boshqa narsalar. Karroha ilaykum al-kufra wal-fusuq wal-isyan. Fisq, isyonni Alloh sizlarga yoqimsiz qilib qo'ydi, yomon ko'radi o'zi. Ana shunaqa narsalardan chetlaning. Inshaalloh shu bilan Allohning intiqomidan chetlanasiz. To'rinchisi, o'zingiz ham Alloh uchun muntaqim bo'ling, nafsingiz uchun emas. Ya'ni bir sizga birov nafsingizga qilgan zulm uchun intiqom oladigan emas. Diningizga qilgan zulm uchun, Allohning diniga kurashayotgani uchun intiqom oluvchi bo'ling. Muntaqim banda bo'lasiz. Nafsga qilgan narsa uchun olish yaxshi emas. Bu kek saqlash, ginachilik deyiladi. Oysha namiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqlarida aytganlar, "Man taqama Rasululloh sollallohu alayhi vasallam li nafsihi qat hatta yuntahak min hurmatillah fayantaqimu lillah." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon o'z nafslari uchun intiqom olmaganlar. To Allohning hurmatlari poymol qilinmaguncha nafslari uchun intiqom olmasdilar. Agar Allohning hurmatlari poymol qilinsa, Alloh uchun intiqom olardilar. Mana shuning tasdig'i Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Abdulloh ibn Ubaydan intiqom olib o'ldirib yormaganlar. O'g'li hatto o'ldiraymi shu odamni deb so'rab kelganda o'ldirmadiganlar, yaxshilik qil deganlar. Rasululloh nafslariga, ayollariga qancha tuhmatlar qilib azor berdi bu odam. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shundan intiqom olib o'ldirmaganlar. Balki o'lsa janozasini o'qiganlar bor. Va Makka mushriklarini shuncha Rasulullohga azor berishganligiga qaramay, Makkani fath qilganda ulardan intiqom olmay izhabu fantum tulqa kituriylar ozodlar deb qo'yib yuborganlar. Agar nafslari uchun intiqom olganlarda hammasini qilishdan o'tkazardilar bular. Ular islomga kirdi. Va kirmaganini ham kirish umidi bor edi. Ibn Ubay bo'lsa, zohirda bo'lsa-da islomni da'vo qilib turgan edi. Ana shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bulardan intiqom olmaganlar. Ammo agar Allohning hurmati qo'ymal qilinsa, hech kimsaga qaramaganlar. Balki mana Fatima bint Muhammad o'g'lik qilsa ham qo'lini kesaman deganlar. Allohning shariatida mana shunaqa bo'ling. Intiqom oling odamlardan. Jazosini bering hammani, ayamang. Lekin nafsingiz uchun emas. Mana shunda Rasulullohning muntaqimliklarini Allohning muntaqimligiga o'xshashligini ko'rasiz. Albatta, endi Allohning o'ziga xos, lekin shunga Rasululloh xulqlanganlar. Chunki Allohning muntaqimligi xumordan chiqish uchun emas dedik-ku. Mazza qilish uchun emas. Alamidan chiqib. Chunki Alloh o'zi alami kelmaydi hech narsadan. Alam saqlab yurmaydi Alloh nafsida. Balki adolat qaror topishligi uchun intiqom oladi. Zolimlar zulmidan to'xtash uchun gina intiqom oladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xuddi shunaqa sifatlarni yaptilar. Albatta, bandaga xos ko'rinishida. Allohga teng darajada emas. Ya'ni adolat qaror topish uchun intiqom olganlar, adolat qaror topsa bo'ldi, intiqomni to'xtatganlar. Zolim zulmi to'xtasa, intiqomni to'xtatganlar. Yusuf alayhissalomning qissalarida ham mana shunga o'xshash sifatni ko'rdik. Qissaning oxirida adolat qaror topdi. Akalar qilgan ishiga pushaymon bo'ldi. Ota-onalari bilan jamlandilar. Hammasi yaxshilik bilan tugadi. Ana shuni Yusuf alayhissalom la tasrifu alaykum al-yawm. Bugun sizlarga ma'lumot qilish yo'q deganlar. Ana endi sizlardan intiqom olaman demaganlar. Nafslar uchun bunaqa qilmaganlar. Adolat qaror topdimi bo'ldi, intiqomni to'xtatganlar. Ba'zi odamlarda buni aksini ko'rasiz. Allohning shariatiga kelganda shunga shunchami deydi. O'z javob beradi-da, qo'yaver deydi-da. Uni nafsiga bitta yomonlik qilib qo'ysangiz, o'lguncha esdan chiqarmay kek saqlab yuraveradi alamini. Bir kun kelganda keyin bir botmon qilib chiqarib beradi sizga. Uni odam nima bo'lmaydi. Nafsiga qilgan narsani unutaverish kerak. 5-chi nasiba nafsizdan intiqom oluvchi bo'ling. Bir odam emas. Bu nima degani? G'azzoliy rahmatulloh aytadilar, sen muntaqim banda bo'lishni istasang, dushmanlaringdan intiqom olishing kerak ekan, to'g'rimi? Ha. Endi eng katta dushmaning kim seni? Nafsing. Shuning uchun nafsingdan intiqom ol deydilar. Qanday qilib desang, agar nafsing senga Alloh rozi bo'lgan narsada itoat qilmay qo'ysa, sen uni istagan narsalarda unga itoat qilma. Nafsizga bomadot namoziga turish og'irlik kelyaptimi? Og'irlik qilyaptimi? Unga bir jazosini bering, intiqom olingda endi shu kecha uxlamaysan deng. Bitta bomadot namoziga uxladingmi? Ana endi shu kecha uxlamaysan. Nafsizga bir harom narsadan tiyilish og'irlik qilyaptimi? Endi ana shuning uchun mana shu halol narsani ham yemaysan bugun. Va hokazo.
Nimaki narsada sizga osilik qilsa, nafsingizni tamoman tortib qo'ying intiqom olib undan. O'shani ziddini unga qiling. Bu xuddiki shaytonga ham xuddi shu narsani qiling. Shayton sizni bir narsaga vasvas qilib qildirdimi? Endi ko'zingizga ko'rsatmasin deyinda, shaytonning alamini keltiradigan bitta ajrni qiling davomida. Shayton sizni baxillikka buyurdimi? Hozir sen ko'zingni ko'rsataman deyinda, shunday olib chiqib pulni sochib-sochib yuboring kambag'allarga. İntikam olgan bo'ladi shaytondan. Qani sizni yana baxillikka buyurib ko'rsin shayton sizni shunda? Shayton sizni kelib keyin baxillikka buyurishdan qo'rqib qoladi. Chunki hozir uni baxillikka buyursam, olib chiqib sochadi deydi. Aksini qiladi deydi. Qo'rqoqlikka buyuryaptimi? Shunday bir shijoatni ko'rsang, qaytib qo'rqoqlikdan sizga asosa qila ko'rmasin shayton. Shaytonni burnini yerga ishqalagan bo'lasan shunda. Nafsing ham xuddi shunaqa. 6-chi nasiba. İntikam olish uchun fursat poyling. Hali pishmasidan turib mevani uzishga shoshilmang. Yoki haligi shoxi chiqayotgan buzov shoxi qichib hamma joyda shoxlavurgandek ana shunday hali intiqomni fursati kelmasdan borib hammani shoxlavurmang. Bu gap ko'p ichimizdagi o'sha g'ur yoshlarga ozmos shu haq botilni tushunib qolgan odamlarga tegishli. Xuddiki yoz aytgan misolimizdagidek shoxi chiqayotgan buzov endi shoxi chiqayotganda o'zicha shoxim bor deb shoxi qichib hammani shoxlavuradiki borib. Ko'p g'urlarda ko'rasiz mana shunaqa narsa bor. Intiqom o'z nomidan aytdik, intiqom bo'lishlik uchun sen qo'yib berishing kerak zolimga. Kutishing kerak. Xuddiki haligi arslon o'ljasini qulay fursatda ushlashlikni qanday uzoq poylab kutadi. Agar u o'lja ko'ringandan sakrab borib uni bosaman desa hech qachon o'ljani ola olmaydi u. Unaqa bo'lmaydi. Poylash bilan bo'ladi. Mo'min odam ham dushmanlarni ovlash uchun, ulardan intiqom olish uchun mana shunaqa kutish kerak uzoq vaqt reja bilan poylab mevani pishishligini kutib, keyin uzish kerak. Hissiyotga berilib, ozgina bir natija bo'laydigan, bo'lmaydigan o'rinlarga jonini halokatga tikib, unaqa qilavermaydi. Mana Allohni aytdik, aziz qarang, qudrati yetadi. Lekin kutadi baribir. Intiqom olishlik uchun. Qo'yib beradi. Zolim zulmini qilsin, keyin vaqti kelganda ushlaymiz deydi. Hozir mana shu narsaning hikmatini tushunmagan ko'p musulmonlar mazlum holatida zolimga aylanib qoladi. Zolim mazlum deb o'zini keyin pesh qilib yotadi. Ya'ni odamlarga zolimni zulmini ko'rsatib bera olmaydi, kutib bir muddat sabr qilib, fosh qilib bera olmaydi-da. Ilburtdan unga boshlab qo'yadi faoliyatini. Keyin bunday qaraganda zolim mazlumdek ko'rinib qoladi. Ana shu mazlum esa zolimdek ko'rinib qoladi. Pishmagan mevani uzish mana shuni aytdim. Mana shuncha aytdik, Makka davrida hech qachon jihodga buyurilmagan. Chunki bu pishmagan hali meva. Agar birovni shoxlab qo'yilsa borib, u mazlumlar zolimga, zolimlar mazlumga aylanib qoladi ko'rinishidan ya'ni. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon jihodga buyurmaganlar, balki Alloh kuffu aydiyakum, qo'linglar tiyinglar degan. Bu fursatni foydalanish kerak. Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Kim bir narsani vaqt kelishidan avval shoshilsa, undan mahrumlik bilan jazolanadi deydi. Intiqomga shoshilgan odam intiqomdan mahrum bo'ladi. Mana shu narsani unutmang. 7-chisi nihmat kelgan odamni masxaralamang. Ustidan kulmang uni. Ya'ni bir bo odamga Alloh intiqom olyapti undan, jazo berib qo'ygan. Uni ustidan kulmang. Agar kofir bo'lsa, mayli, kofirga endi mu'min odam xursand bo'lishiga joiz. Lekin mu'min bo'lsa demoqchiman, mu'mindan agar Alloh bir intiqom olib qo'ygan bo'lsa, masxaralamang uni. Balki uni haqqiga istig'for ayting. Alloh uni kechir. Endi unga sabr berding va menga ofiyat ber, uni balolagan narsangdan deng. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "La tuzhir shamatata li akhik fayarhamuhu Alloh va yabtalik." Birodaringni hech qachon ustidan kulma, boshiga balo kelib turgan joyda. Alloh unga rahmi kelib, seni balolab qo'yishi mumkin. Alhamdulillahi allazi afana min mabtalak deyish kerak. Senga bergan ibtilodan Alloh menga ofiyat berganligiga ham bo'lsin deyish kerak. 8-chi sifat. Birovga hech qachon ne'mat jalb qiluvchi bo'lma. Ya'ni bir musulmonni boshiga balo yetilib keluvchi bo'lma. Birovga ne'mat jalb qilish degani mana shu. Bir harakatni boshlab birovni boshiga balo olib kelib o'tiradigan odam bo'lma. Imom Tabaroniy rivoyat qilgan rivoyatda Oysha radhiyallohu anhodan aytganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 6 ta xislat bor musulmon kishida. Agar o'sha xislatlarni qaysi biri bilan musulmon kishi o'lsa, o'sha sifatlarni o'zida mujassam qilib Alloh uni jannatga kirishiga kafil bo'lgan deganlar. Shulardan biri hozir mavzumizga tegishli joyi. Wa rajulun fi baytihi la yaghtabul muslimin va la yajru ilayhim suhtan va la nihmatan. Bir musulmonki o'zini uyida o'tirsa-da biror musulmonni g'ibat qilmasa
va musulmonga norozilik nihmat deytilib kelmasa deganlar. Ana shu jannatiy mu'minning sifati. Ya'ni uyingizda o'tiring, hech kimsani g'ibatini qilmang, hech kimga zarar yetmasin. Ammo bugun uyda o'tirib ham hammaga zarar yetayotganlar bor, telefon orqali g'ibat qilib, tuhmat qilib. Ana shunaqa ham qilmang. Va musulmonning boshiga norozilik va suxt deytilib kelmang. Intiqom deytilib kelmang. Ya'ni bir musulmonning boshiga bir baloni boshlamang. Kasofatsiz tegmasin musulmonlarga. Musulmon sizdan nafratlanishiga sabab bo'lmang. Men boshimga nima balo intilib kelding deb sizga musulmon nafrat qilmasin. Mana shunga sababchi bo'lmang. Endi oxirgi mavzu bu ism bilan duo qilish. Muntaqim ismi aslida ism tarzi o'zi Qur'on sunnatda ochiq kelmagani uchun bu haqida duolar ham unchalik kelmagan ko'p. Faqat shunga yaqin ma'noda duolar bor. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Allohumma inni a'udhu bi ridoka min sakhatik." Alloh, men sening roziliging bilan noroziligingdan panoh so'rayman. Mana shu roziliging ortidan intiqom kelishidan panoh so'rayman degan. Va bi muafatika min uqubatik, ofiyating bilan uqubatingdan panoh so'rayman. Bu ham xuddi shunday. Menga bergan ofiyating uqubatga aylanib ketmasin, intiqomga. Va a'uzu bika min, sen bilan sendan panoh so'rayman. Ya'ni seni o'zingdan, o'zingni yomonligingdan panoh so'rayman. O'zingni yomonligingdan degani, o'zing beradigan taqdir qiladigan yomonliklardan. La malja va la manja minka illa ilayk. Sendan seni o'zingigina qochib qutulamiz va sendan seni o'zingdangina panohlanamiz. La uhsisana alayk, senga sanoni hisobini qila olmayman. Anta kamat ta'ala nafsik. Sen o'zingga sano aytgansan, faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Gunohlarimni kechir, gunohlarni faqat sen kechirasan deganlar. Shuningdek, Allohim zolimlardan o'zing intiqom ol deb duo qilish. Anta muntaqim, sen muntaqimsan. Qanday Firavundan intiqom olgan bo'lsang, mana bu Firavunlardan ham intiqom ol deb duo qilish ham joiz. Ammo Muntaqim ismi bilan nomlanishchi Abdul Muntaqim desangiz, bu ismni qo'ymagan yaxshi. Sabab aytdik, bu ixtilofli ism. Ism deganda ham xabar tarzidagi ism dedik. Asmaul husna tarzidagi isimlardan demagan ko'p olimlar. Shuning uchun Muntaqim yoki Abdul Muntaqim degan isimlar qo'yish yaxshi emas. Muntaqim deganini o'zi aytdik, buni juda ham shartlari ko'p muntaqim bo'lish uchun. Umumiy tarzda hamma vaqt muntaqim bo'lavermaydi banda. Ba'zi shartlar bilan muntaqim bo'ladi. Muntaqimlik aslida kik saqlab yurish mumga yarashmaydi. Abdul Muntaqim bo'lsa aytdik, Allohning ismidaligida ixtilof bor. Shuning uchun bo'simni qo'ymagan yaxshi. Mana shu bilan alhamdulillah bo'simga tegishlik ma'nolarni qisqacha o'rgandik. Endi keyingi darsda Al-Afu ismini tafsiridan davom ettiramiz. Inshaalloh. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك والله اعلم